The Harma Productions mahsuloti. Bugun biz sog'inib yashayotgan insonlar ajdodlarimiz xotirasiga bag'ishlanadi. Aksariyat hollarda ota o'z farzandi uning uchun qanchalik aziz ekanini aytmaydi. Uni bag'riga bosib, seni yaxshi ko'raman deya olmaydi. Ona esa aksincha o'g'li eshitadimi, yo'qmi? Takror-takror aytaveradi. Lekin bu ota o'z o'g'lini kamroq yaxshi ko'radi degani emas. Ona farzandini qanchalik yaxshi ko'radi? Bu savolga hech kim javob bera olmaydi, hatto onaning o'zi ham. Chunki buni ifodalab bo'lmaydi. Bu ulug' tuyg'u ona mehridir. O'g'lim Rahul mening hayotim, borlig'im. Yash Juhar namoyish etadi. Rollarda Amitab Bachchan, Jaya Bachchan, Shohrukh Khon, Kajol, Hritik Roshan, Karina Kapoor va boshqalar. Market kompaniyasida dublyaj qilindi. Tarjimon Mastura Abduvasilova. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Gulchehra Sadullayeva, Farziddin Fayozov, Yulduz Hamidova, Fathulla Masudov, Lola Eltoyeva, Shomahmud Shorasulov, Sanobar Sodiqova, Oybek Rixsibekov, Dildora Rustamova ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komil Tursunboyev. Ovoz rejissyori Alisher Mahmudov. Muharrir Marhabo Nasriddinova. Rassom Sharmish Taroy. Сценарий муалифлари Шина Парих, Каран Джохар. Бастакорлар Джатин Лалит, Сандеш Шандилья, Адеш Шривастава. Тасвирчи Киран Деуханс. Продюсер Яш Джохар. Режиссер Каран Джохар. Goho shodlik, goho g'am. Ota-onamizni asrab avaylaylik. Karan Johar. Kriket bo'yicha xalqaro musobaqaning final o'yinlari nihoyasiga yetay deb qoldi. G'alaba uchun 5 ochko kerak. 9 yildan beri chempionlik unvonini qo'ldan boy bermay kelayotgan jamoa so'nggi zarbadan unumli foydalana olarmikan? Mana o'yinchilar o'z joylarini egallamoqda. Barchaning diqqati shu zarbaga qaratilgan. Tomoshabinlarning hissiyotlarini ko'rib turibmiz. Rohan 5 ochko yig'a olarmikan? Xalqaro musobaqalarda bir necha yildan beri chempion bo'lib kelayotgan jamoa ustidan g'olib chiqish Rohanning qo'lida. Ilojsiz narsaning o'zi yo'q. Hozir buni guvohi bo'lishimiz mumkin. Men Rohanga ishonaman. Bir zarba bilan 5 ochko to'plash? Yo'q, bunga ishonish qiyin. Aytyapman-ku, bu Rohanning qo'ldan keladi. Hayotda biror maqsadni ko'zlab, unga erishmoqchi bo'lsang,
orzuingga yetishmoqchi bo'lsang, avvalo qalbingga quloq sol. Javob topa olmasang, ko'zlaringni yumginda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tasan. Maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Ushla! Uddaladim dada. Biz yutdik. Men eng zo'r o'yinchiga aylandim. Ota olamanda. Dada, sizni CNN'da ko'rdim. Ko'rinishingizga gap yo'q. Endi bildim kimga o'xshashimni. Xullas, imtihonlarim tugadi. Diwali bayramida uyda bo'laman. Tezroq diydor ko'rsam deyman. Sizlarni sog'inib, o'g'lingiz Rohan. Aytmoqchi, uyga borishdan oldin yo'lda ikki mahbubam bilan ko'rishgani Xaridvarga boraman. Xaridvar? U yerda qanaqa mahbubang bor? Ikkita buvim bor. Sakkizga ya? Xo'p. Xo'p. Yana ko'z yosh qilib o'tiribsizmi? Hechim, ko'z yosh qilayotganim yo'q. Ha, bo'pti, bo'pti. Undan ko'ra menga qarang. Qalay yosharib ketmanmi? Bas qil, senga hazil bo'lsa bo'ldi. Yana nima gap bo'ldi? Rahul sira ko'z oldimdan ketmayapti. Men ham uni ko'p eslayman. Bir necha kundan beri ko'nglim g'ash. Nimaga? Menga qara. Biz hayotimizni yashab bo'ldik. Men yashab o'lganim yo'q. Hali uzoq yashash niyatim bor. Mayli. Parvardigor yaqin orada meni chaqirib qoladi. Qaysi yuz bilan boraman? Nima deyman unga? Yemirilgan oilamni tiklay olmasam, nabiramni uyimga qaytarib kela olmasam, qaysi yuz bilan Xudoning huzuriga boraman? Tashvishlanma. Siz Parvardigor bilan yuzma-yuz kelmaysiz. Nimaga? U kampirlardan qo'rqadi. Ha. Yana hazillashyapsanmi? Salom mehribonlarim. Voy Rohan. Bu jonim. Bolagina. Tinchlikmi bu jon? Gulday ochilib ketibsiz. Nimasini aytasan, hamma shunaqa deyapti. Rohan. Bu jon. Xok poyiz o'pay. Umring ziyoda bo'lsin bolam. Judayam osib ketibsan-ku. Hamma sizga o'xshab baquvvat bo'lavermaydi-da. Bir pas jim bo'l. Nima bo'ldi? Yig'layaptilarmi? Unda hammasi yaxshi. Yig'lamasalar xavotirga tushaman. Ruhi, o'lagina. Ustvoda qizomisizlar? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi qilsangizchi. Ha, deb yig'layverasizmi? Rohan bilib qolsa siqiladi. Sababini so'rasa javob bera olmaymiz. Nima qilay? Axir nima qilay? Rohanni ko'rsam Rahul yodimga tushib ketadi. Nima deysan? Balki hammasini unga aytib berganimiz ma'qulmikan, ha? Qanday qilib axir? Nima deb aytasiz?
Yash aytmanglar degan, buning ustiga Rahul uydan bosh olib ketganida Rohan yo'q edi. Nima bo'lganda ham bor gapni unga aytish kerak. Nima deb aytasiz? Xo'sh, nima deb aytasiz? Axir Rahul Nandinining haqiqiy o'g'li emasligidan, uni asrab olishgandan Rohan butunlay bexabar-ku. Dadang bilan onang Rahulni uyga olib kelishganida u 2 kunlik chaqaloq edi. Jachigina bu chaqaloq darrov hammamizni ko'nglimizdan joy oldi. U Nandinini hayoti mazmuniga aylandi. Yashning esa orzusi ro'yobga chiqdi. 9 yil o'tib sen tug'ilganingdan keyin oilamiz yana ham to'kis bo'lgandek tuyuldi. Hali hamon esimda. Pandit sohib seni baxt yulduzi ostida tug'ildi deb aytgan edi. Sen oilamiz jipsligi ramzi bo'lar ekansan. Akamchi bu haqda bilarmidilar? Ular bu haqda Rahul 8 yoshida bildi. O'shanda bu haqda hech kim hech qachon og'iz ochmaydi deb aytgandi. Hech qachon hech kim. Rahul bizning o'g'limiz, oilamizning to'ng'ich farzandi. Bu haqiqatni hech kim inkor eta olmaydi derdi. Lekin bir kuni kutilmaganda shunday bir voqea yuz berdi. Bu Rahulning biz bilan o'tkazgan oxirgi kuni edi. Diwali bayramida. Raychand xonadoni 10 yil muqaddam. Tvameva bandhu cha sakha tvameva. Amma, voy bu Rohan sibirib ketganingni qara. Ko'ylagi ham to'g'ri kelmaydi. Ammajon, amma deganing nima? Xola degin. Tvameva sarvam mama deva deva kabhi khushi kabhi gham na juda honge hum kabhi khushi kabhi gham O'zing yorliqqa egam, duodaman men har dam. Didoringdan ayirma, xoh shodlik, xoh g'am. Jamolingni ko'raman qayga boqsam. Men yolg'iz seni derman. Xoh shodlik, xoh g'am.
hoy canım ha. Kaçan gelişimini kayırdan bilerken siz. شوش با ای خدا اوگه که گنم نن کنچه لی خورسم من مینم سوالم باره خود سینگه راست خط یازدم فاکسی باردم لیکن بران تسگه ام جواب آمدم نگه یازمدین حقل اشلا بلن بنددم نینه فقط اشلا بلن بنددم یا که بیت یارم تا قز بلن ما Bitta bo'lganda aytardim, meni bilasan-ku. Ha, kamida 10 ta degan? Kamida 50 ta bo'lsa-chi? Ayta qol endi. O'zing nima deysan? Menimcha. Xo'sh, seningcha? Menimcha, Rahul. Nima seningcha, Nina? Menimcha, Rahul, sen bilan gaplashadigan mendek ahmoq qiz boshqa topilmasa kerak. Qolaversa, qizlarni ko'ylini olish qo'lingdan kelmaydi. Shunaqa degan? Mana bunday qilsam yoqamanmi? Bas qil, bas qil, Rahul. Boshqacha bo'lar ekan. Xo'p, mayli. Aytchi. Meni eslading. Rost gapiraymi yoki yolg'on gapir. Yaxshi, unday bo'lsa seni bilkul hech ham eslamadim. Xursand qilding. Yo'q, o'zingdan gapir. Bironta tente seni yoqtirib qolmadimi hali? O'zing nima deysan? O'ylashimcha. Xo'sh, o'ylashingcha. O'ylashimcha neyna? O'ylashingcha nima, Rahul? O'ylashimcha. Men sendan oldin anavi darvoza oldiga yetib boraman. Yo'q, ey. Ha? Bunga ishonish qiyin. Ey, neyna? Yetvol, Rahul. Ey, shoshma. Yetvol. Out, out, out. Ana shunday. Shunday, shunday, shunday. Out, out, out. Yaxshi. Out, outing bilan o'qishdan kech qolasan-ku. Rahmat, xolajon. Mavaliya. Ha? Xo'sh, hisob necha bo'ldi? 114. Biznikilar oldinda. Zo'r-ku, yana bitta chiqib ketdi. Yashavar, qo'yil. Akajon, mavol. Bu gal Hindiston chempion bo'ladi. Bir narsa deyish qiyin. Hindiston jamoasiga ishonch yo'q. Kutilmaganda yutqazib qo'yishi ham mumkin. Marahul. Rahmat, xola. Yarashib ketdimi? Zo'r. Angliya Hindistonda 47 yil oldin chiqib ketib bo'lgan. Xola, biz kriket haqida gapiryapmiz. Yo, tovba. Oyoq ham shunaqa og'ir bo'ladimi? Bu nimasi, xola? Hali ham bog'lashni o'rganmadimi? Katta bo'lsa o'rganib oladi. Siz bog'lab qo'yaversangiz, qachon o'rganadi bu yalqov? Nimaga keldingiz Londoningizdan? Tiling chiqib qoptimi seni? Nima shovqin? Hech nima. Ruhanga ovqat beraverib, bo'g'irsoq qilib qo'yibsiz-ku. Ha, kuling, kulavering. Men ham o'qishga yuborsa sog'inib qolarsiz. Xolajon, ayting. Hechamda, bo'g'irsoq. Oyim sendan ko'ra ko'proq meni yaxshi ko'radi. Xola, qarang, yana boshlayapti. Bo'ldi, bo'ldi, hazillashyapti. Endi bor bo'lmasa kech qolasan. Sizni rosa ham sog'indim, oya. Men ham seni sog'indim, o'g'lim. Endi sira tashlab ketmaysan, ha? Yo'q, faqat bir shartim bor. Meni ana va bo'g'irsoq o'xshab semirtirib yubormaysiz. Yaxshi. Nandini. Nandini. Hozir ketyapman. O'g'ling kelib meni unutib qo'yding. Bo'yin bog'ini bog'lab qo'y. Shuni ham men sizga eplay olmaysiz-a? Mana endi Yashvardan Rayshand xonimga o'xshayapsiz. Rahmat. Sağ bo'ling. Morning. Salom Ahmad. Salom sir. Malajadan faks keldi. Cancel all again. Bugungi barcha uchrashuvlarni bekor qiling. Soat 11:00 o'g'limni chaqirtiring. Xo'p bo'ladi sir. Vertolyot chakki emas, ha? Ha. Yana ikkita sotib olamiz. Bu sen uchun, o'g'lim. Bugundan boshlab Rayshand kompaniyasi seniki bo'ldi. Sog' bo'l. Siz ham, dada. Kechirasiz, dada. Seni buvang ta'zim qil. Judayam zo'r odam edilar. Katta odam. Qara. Qara.
savlat to'kib turibdilar. Buyuk siymo. Bunaqasi bo'lmasa kerak. Ba'zan men ham ularga o'xshab turgim keladi. Mundoq, mana bundoq. Senga hali bor. Kechirasiz. Bilasanmi, Rahul? 30 yil muqaddam dadam xuddi mana shu yerda turib, hozir senga aytmoqchi bo'lgan gaplarni menga aytgan edilar. Hayotda ko'p yo'llar uchraydi. Sen esa shunday yo'ldan borginki, u to'g'ri bo'lsin. Qoqilmay, yiqilmay yurgin. Birovga bosh egma. Xonadonimiz nomiga dog' tushiradigan amallar qilmagin. Boylik orttirish hammani qo'ldan keladi, lekin hurmat orttirishni hamma ham eplay vermaydi. Dadamning aytgan har bir gaplari hali hanuz esimda. Uni hech qachon unutmayman. Sen ham yodingda tut, o'g'lim. Oilamiz an'anasiga rioya qilaman deb so'z ber. Oilamiz shoniga dog' tushirmayman deb va'da ber. So'z beraman, dada. Oilamiz shonini ko'kka ko'taraman. To'tirik ekanman, oyim ikkovingizni baxtli qilish uchun harakat qilaman. Takur sohibining hamma shirinliklari sotilib bo'lindi. Rostdanmi? Qanday qilib? Bir xaridor kelib, shirinlik yemasam tura olmayman desa bo'ladimi? Takurlarning shirinligini kasal odam yesa tuzaladi, sog' odam yesa o'zing bilasan, yugurib borib. Lekin qaytadi. Ya, hazillashdim, xola, hazillashdim. Qayeringizga tegin? Odam bo'ling, keting. Ruxsor! Hay, baqirma. Ruxsornikiga sovchilar kelishgan. O'tir qizim. Salomlash. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uyjon, ko'zingizni oching, kelin keldi. Assalomu alaykum. Mashallah. Ko'stemasin, ko'stemasin. Oydakkina ekansiz, kutganimdan ham ziyoda ekansiz, qizim. Aylanib ketay. Yo'q, men emas. Mana qizim Ruxsor, mana. Muxtor? Muxtor emas, oy, Ruxsor. Ruxsor degin. Ha, Ruxsor. Ruxsor. Nima? Biz yutdik. Qizim, og'ir vazmin, odobli. Biz yutdik. Ey, xudo, nima bo'ldi? Og'ir vazminde? Qizingizni yoshi nechida? 100 ochko. 100. 100 yoshda ekan. Nima? 3 yosh? Hadima 21 ga to'ladi. Yoshgina narsa ekan, ko'stingmasin. Biz Laknaudan. Bu yer chand necha o'k, a? Kim? Sachin. Esimdan chiqdi, o'g'limning ismi Ashfaq. Sachin? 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 Agar boshqasi bo'lsa, yo'q, qizilmisiz? Bu Sachin amakisi. Rahmatli amakisini ismi. Ha, Rosa yaxshi ko'rardi. Qizim har safar xursand bo'lganida o'shani eslab turadi. Rostana? Ha, shunday. Joy jannatda bo'lsin. Bor endi ket. Hali ikkovi kriket jinnisi bo'lib qoldilaringmi? Shoshmay turlaring, dadangga aytib ta'zirlaringni berdirayki. Voy, o'lmasam tinchlikmi? Yasayda, meni qo'yaver. Bular yana nima qildi? So'ramang. Sal qolsa shunday sovchilarni qo'ldan chiqarib yubordik. Nima? Ha. 180 ga 100 qon bosimiz oshgan. Nega oshadi? Sendek qizlari bo'ladi-yu, oshmaydimi? Oyi. Kerakli dorilarni yozdim, vaqtida ichib tursin. Xo'p bo'ladi, rahmat. Yaxshi boring. Xayr. Qanaqa odam so'zi, o'zingiz ehtiyot qilsangiz bo'lmaydi. Men yaxshiman. Xolam to'g'ri aytyaptilar, dada. Sen jim tur, sen bilan gaplashmayman.
Nega endi? Nega emas, Saidani nega xafa qilyapsan? Yo'q, akajon, men shunchaki hazillashgandim. Ana xolos, siz ekanda qizlarimni erkalatib yuborgan. Bu ikkovi o'z qizlarimdek-ku. Qo'ying bu gaplarni. Bir xush xabar aytaymi? Qizim sovchilarga yoqdi, to'yga rozi bo'lishdi. Yoqdingmi? Ha. Yaxshilab qarashmadimmi, nima balo? Qoch nari tur. Endi bizni tashlab ketarkansan-da. Qiz bola birovni xasmi deyishadi. Men dadamni hech qachon tashlab ketmayman. Men ham. Unda men keta qolay-a. Nega bunaqa deysiz, dadajon? Ha, qizim, ha. Bir kun kelib turmushga chiqishing kerak-ku baribir. Xudodan tilagim shuki, senga uylangan yigit seni mendan ham ko'proq yaxshi ko'rsin. Yo'q. Unaqa odam dunyoda yo'q, dadajon. Men borman-ku. Jim bo'l, Rahul. Shunaqa ham bo'ladimi odam? Kechir, xol. Ziyofatda na raqsga tushding, na birov bilan suhbatlashding. Loqal menga chiroylisan deb xushomadam qilmading. Bugun juda ham chiroylisan, Nena. Rostdanmi? Ajoyibsan-da. Men ajoyib yolg'onchiman. Yo'qol ko'zimdan. Hoy, Nena. Sen rostdan ham chiroylisan. Eshityapsanmi? Rost aytyapsanmi? O'zing nima deb o'ylaysan? Menimcha, nima seningcha? Menimcha Rahul. Nima seningcha, Nena? Menimcha Rahul seni uyinga kirishing kerak. O'zim ham ketmoqchi bo'lib turgan edim. Eslatganing uchun rahmat. Xayrli tun. Bye. Bye. Ha, haligi gapimga olgan edi. Dunyodagi eng uzun daryo qaysi? Nil. Ishonchingiz komilmi? Shu javobmi? Yumoqsingmi? Salom dada. Oyi, buvi. Qalaysan, bo'lsa. Dada. Uni tinch qo'y, Rahul. Xo'p bo'ladi, dada. Oyi, nima qilyapsizlar? Nima bo'lardi? Dadamni tug'ilgan kunlarga surpriz tayyorlashyapti. Rahul. Baqala. Ichida gap turmaydi buni. Ishtuli ovqatda bo'g'sona. Rahul, ziyofatdan erta qaytibsanmi? Oyi, ziyofatlarga sira ham toqatim yo'q. Shunaqa degin. Bu jihating dadangga o'xshamaydi. Dadang yoshliklarida bunday ziyofatlarni kanda qilmasdilar. Chunki ziyofatda qizlar ko'p bo'lardi-da. Nandini? Dadang chiroyli qizlarni deb ziyofatlarni yoqtirardilar. Nandini-ji. Agar chiroyli qizlarga qaramasam, sizni qayerdan topardim? Bu bilan nima demoqchisan, o'g'lim? Axir Nandinini otang topib bergan-ku. Ular Nandinini bir ko'rishdayoq yoqtirib qolganlar. Shuni kelin qilaman deb turib olganlar. Sovchilikka borganda sep so'raganlarga ham esimda. Sep o'rniga kelin uyidan mehr muhabbat bilan birga uzun narvon olib kelsin deb hazillashgandilar. Yaxshi odatlarimiz bor. Kelinni uyning kattalari tanlab berishadi. Aks holda bu yoshlarga ishonib bo'larmi? Nima? Yo'q, qo'yjon. Endi bu gaplar qayoqda? Hozir hammasi o'zgarib ketgan. Hech narsa o'zgarmagan, Nandini. Hozirgi yoshlar boshqacha. Hech narsa o'zgarmagan. Men aytmoqchi edimki, hech narsa o'zgarmagan. Lekin men nima dedim? O'zgarmagan. Tamam. Qiz jamoli xayolin oldi va dilga ishq olovin soldi. Jim bo'l. O'zing jim bo'l. Qanaqa ishoq janoblari? Haligacha uni ko'rmadik. Bizni kuyov bola bilan qachon tanishtirasan? Bugun ko'rasan. Atasiyam bilan uchrashgani keladilar. Keyin menga fikringni aytasan. Men nima yamdirdim? Lakhnovda nima ish qiladi? U shoir. Shoir? U bilan rosa chiqisharkanmiz-da? Yo'g'ey. Nega endi? Chunki biz ham ba'zida she'r yozib turamiz. Voy bu. Endi sizni shoira Anjeli begim deb chaqirarkanmiz-da. She'r aytib beraymi, she'r? Ayting. Ayting. Ularning har biri bir olam. Hay hay, sekin. Ularning har biri bir olam. Biri ruxsor, biri shuholam. Hay jinni voy. Bir gap aytaymi? Bugungi ro'znomada yosh sohib bilan o'g'illarning rasmi chiqibdi. Yo'g'ey, qani bir ko'raylik-chi? Yo'q, yo'q. Oldin qo'lingni yuv. Bor. Ertaga katta xo'jayin 50 yoshga to'ladilar. Ziyofat berishadi. Ko'p odam keladi. Men Nandini xonimga aytdim. Agar shirinliklar kerak bo'lsa, Chandini chovoqnikini oling. Anjeli qizim o'z qo'llari bilan tayyorlaydi dedim. Rostdanmi? Ular nima dedilar? Rozi bo'ldilar. Sharmanda qilma tag'in. Ruxsor ikkoving patnisda olib boringlar, xo'pmi? Esim qursin. Ertaga dadamning tug'ilgan kunlari-yu.
Nima bo'pti? Sal kechiroq oborasizlar. Shirinliklar baribir kechki payt tortiladi. Voy boshim. Isitmam yo'qmi? Qani? Yo'q. Sen nimani ham bilarding? Ertaga tuzukroq kiyinib boringlar. Ha, albatta, men yangi sariq sarimni kiyib boraman. Bo'lmasam-chi, ziyofatdagilarni ko'zi shunga uchib turibdi. Ruxsor begim bugun qanaqa libos kiyib kelarkanlardi? Rostdan. Tentagey. Toy keldi. Ketdik, yur. Yo'q, men borolmayman. Qo'ysang-chi. Ko'ryapsan, oyimi toblari yo'q. Keyin qaytarib beraman. Qo'y ruxsor. Kiyo bo'la bugun keladilar, a? Uff, qayin kelib qoldik. Buncha badbo'y bu yer. O'zingdan kelyapti. Oyim xolaga dori berib yuborgan, xos berib. Ozgina uxlab olsangiz bosilib qolardi, oyijon. Bozor bo'lmasa. Akam qayoqqa ketdi ekan? Do'kon yopiq, soat 10 da keling. Yaxshi. Ashfoq kiyo. Men Ruxsatingiz bilan sher qilib aytsam. Gar yovuz yomonlik istar irsa nima bo'ladi? Bilmadim. Nima bo'ladi? Baski baribir xudoning xohishi bo'ladi. Ofarin. Endi siz ayting. Qani kaputan. Qo'y bo'g'irsoq, seni charnicha yoki kirishga haqqing yo'q. Nega endi? Bizda qoida bor. Kirmoqchi bo'lsang, tez aytishni ayta olishing kerak, tushundingmi? Chanduni cho'risa, chanduni chevarasini charnichoq chorohasi chiniqtirib cho'miltirdi. Qani bir aytib ko'rchi? Kechirasiz, nimani aytishim kerak? To'xtang. Jim, to'xtang. Xo'p. Yana bitta aytay. Bitta. Yaxshi. Ishq degani oson ermas. Agar bilsangiz. Xo'sh-xo'sh. Otash misoli kuydirur. Agar chindan sevsangiz. Chanduni cho'risi chevarani quyog'ini meydi. Men bilan uchrashganingizga keldingizmi? Yo'q. Men xolamni oldilariga keluvdim. Uni erkalab xola deysizmi? Albatta. Boqib katta qilganlardan keyin. Boqib katta qilganlardan keyin? Ha. Unday bo'lsa Alla aytib uxlatganam dersiz. Ha. Chanduni chevarasi chorrahada ko'milibdi. Ana kabutar. Qo'y, ushlaylar uni. Xo'sh, to'y qachon? Kimniki? Siz bilan. 12-da. Xolamga qanday qilib uylanaman? Rosa hazil kesh ekan, siz shunaqa odamlarni yoqtiramanda. Akajon, akajon, qayerdasiz? Men Ruxsorga, Ashfoq menga juda yoqdi deyman. Mazur tutasiz. Kim u Ashfoq? Ashfoq kim deysizmi? Chindan ham Rosa hazil
yaş ekansız su. Şuna kaman da. Sayda kolan uyları kayırdı. Bilmeyişler mi? Ey huda. Hoş nima bile sokakta? Hiç nasıl bilmeyim ben. Ha, beni halam. Yani siz ne bulacak kaynağınengiz? Sayda begim. Bilas mı kayırdı işleydiler? Katta adamını saraydı. Rayı çabdıken adamını işitken misiniz? Uzoru, menga qara. Eshitgan bo'lishingiz kerak. Bugungi roznomada suratlari chiqibdi. Rostdanmi? Ha, birinchi betida. Ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Keling, ko'rsataman, keling. Qana, roznoma o'qimayman-da. Mana shu. Yash bardan Raychand. Daha. To'pa to'g'ri. Mana bunisi esa ularning o'g'li. Voy o'lay. Xuddi sizga o'xshar ekan. Qana, bir ko'raychi. Ha, shu mash vaqt. Vay, işini rasva kıldım. Yo, nege indi şunçaki hazırlaştınızda? Yüleyim, hazır kaçakansız. Aka, beni koçan zoravalları kuleş yaptı. Yardan biriyle. Bu böyle. Beni ukan böyle de. Bu hır sağım. Menge karayın. Rostanam, yüleyim, hazır kaçakansız. Yaşımsız. Men ashvoqman. Ey, menga desa undan kattasi bo'l. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Bo'lajak kelinim. Rahmat. Rahmat azizam. Rahmat. Kechirasizlar. Bir daqiqa, iltimos. Mana shu qadahni ko'tarishdan oldin hammangizga bir gap aytmoqchi edim. Yoshligimdan bir orzuim bor. U ham bo'lsa dadamga o'xshash. Xuddi ularga o'xshab gapirish, kulish, yurish, turish, xullas, har jihatdan o'xshashni istayman. Hozir ham xuddi ularga o'xshab tursam. Lekin afsus, ularga o'xshay olmayman. Hech kim o'xshamaydi. Chunki dadamga o'xshagan odam dunyoda yo'q. Bilaman. Tepada kimdir mendan xursand. Chunki o'sha kimsa meni Yashvardan Raychandning o'g'li bo'lishimga sababchidir. Men bu ismdan faxrlanaman. Rahmat. Ha, dada. Shu fursatdan foydalanib, men va dunyoning eng go'zal 3 ayoli. Rahmat. Dunyoning, sayyoramizning va koinotning eng go'zal ayollari hamda mana bu bo'g'irsoq. Hammamiz birgalashib sizga bir gap aytmoqchimiz. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Siz bizga aziz va muhtabarsiz. Ko'nglim buzilib ketdi. Nima bo'ldi? Chiroq o'chib qoldimi? Hozir qarab kelaman. Bu jon, men bilan yuring. Xonimlar va janoblar. Nima bo'lsa bo'ldi. Bunisi sen uchun, Rahul. Rahmat, dada. Va sen uchun, azizam. 1, 2, 1, 2, 3, 4. रूप तेरा सोना
سونی تری پایل چراین خمد آلتن کنغراغین اویل گاخد جرین لطب دلرن مجروح ایل ای روپ تیرا سونا سونا سونی تری پایل چن چنا چن ایسے چن کے گرد سب کو کھائل کہہ رہا آنکھوں کا کاجل عشق میں جینا مرنا سے شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا آلتن کنگراغم نا اوائل مین میت کن مین اونے جرین لاتے دلارن مفتوم ات کن سونی میری پایل روپ میرا سونا سونا سونی میری پایل چھن چھنا چھن ایسے چھن کے کر دے سب کو گھائل کزلرین قراس گواخ مین خجرین دا گدا بولدم آخ Everybody شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا ماہیا سے شاوا شاوا नचले हे शाबा नचले वे नचले हे शाबा अरे आजा गोरी नचले हे शाबा हे नचले वे नचले हे शाबा देखा तेनु पहली पहली बार वे होने लगा दिल बेकरार वे रब्बा मन की हो गया दिल जानिए हाय मन की हो गया सुन के तेरी बातें सोने यार वे माही मैनु तेरे नाल प्यार वे हाय मैं मर जावा दिल जानिए हाय मैं मर जावा से शाबा शाबा आगे से शाबा शाबा आगे शाबा शाबा ilk bor seni ko'rdim-u oh holim xarob bo'ldi yo rab bu ne sinoat bu ne istirob bo'ldi dil rozingiz tinglab yor bo'ldi g'oyat baxtiyor bilib qo'ying har kimni ishq aylagay beqaror qadaminga aylay jon fido sadqang bo'lay sadag'ang ketay o'zing kechir meni yo robbim men sevib qoldim netay in qadamom mein saanse vaar de rab se zyada tujhe pyar de rab mainu maaf kare rabba khair ya hai mainu maaf kare hayotim xonimonimsan zaminim u osmonimsan sen bo'lmasang ne qilardim men sen panohim posibonimsan sen shaba shaba mahiya sen shaba shaba mahiya sen shaba shaba mahiya sen shaba shaba ayya hey, rupa tera sona sona
सोन तेरी पायल छन छना छन ऐसे छन के करते सबको घायल कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना Say shava shava, mafia say shava shava, mafia. Vishava shava, bhangra vishava shava, bhangra. Say shava shava, mafia say shava shava, mafia. Vishava shava, bhangra vishava shava, bhangra. Bo'ldi endi. Bugunga yetar. Hey. Nima deding? Xo'sh. Nima deyapman? Sen? Nima? Nega meni to'xtatding? Agar to'xtatmasam, nima qilardingiz? Sayritardik, o'ynardik, quvnardik, kuylardik. Sayritardik, o'ynardik, quvnardik. Yana nima edi ya? Ish qilardik. Voy. Qo'y tentak, ketdi yur. Yura qol. Kechirasizlar. Kechirasiz. Voy, kechirasiz kinay. Voy, endi nima qilaman? Kechirasiz. Ruxsora nima? Tug'ilgan kuningiz bilan. Yur, yur. Buni faks qilib jo'nating. Yursang, chiqib qo'y. Asl o'zingizni olib qoling. Xo'p bo'ladi. Kechirasiz, xo'jayin. Ketavering. Xo'p. Xo'jayin, bu meni qizim Anjeli. Sizdan kechirim so'ramoqchi. Kechirim? Ha. Hech qisi yo'q, xijolat tortmanglar. Voy, shoshma qayoqqa. Kechagi qilgan nodonligi uchun kechirim so'rash kerak-ku axir. O'zi yaxshi qiz, lekin bir tuzuk ish qilganini ko'rmaganman. Uyda ham qachon qaramang. Xola, xola, o'zim gapira qolay. Xo'p, yaxshi kechirim so'ra. Salom. Rajan sohib, kinodagi qo'shiqlarni eshitsam, o'zimni yo'qotib qo'yaman. Kecha siz aytgan Amirxonning qo'shig'i bor. O'shani juda ham yaxshi ko'raman. Haligichi. Ey, nima deyapsan? Nimalar deyapsan, jim. Nima dedim? Kechirim so'ramaysanmi, tentak? Nima dedim axir? Bo'la qolsang-chi. Kechirim. Siz? Qani bu yerdan jo'nab qoling-chi. Menmi? Yo'q. Yo'q, sohib, siz emas. Men sizni shunday katta, qimmatbaho ko'zingizni sindirib qo'ydim shuning uchun. Guldon. Ha, nima bo'lsa ham pulni to'lashga tayyorman. Necha pul turadi o'zi? Endi Saida, o'zing tushuntir. Bas qiling. Menmi? Hammasi sizni deb bo'ldi. Meni deb? Ha, yo'q, sizni debmas. Ana bu yana. Yana ishkal qildim shekilli. Kechiring meni. Dadam doim odam kechirim so'rab kemayib qolmaydi deydilar. Kechirimli odam bag'ri keng inson hisoblanar ekan. Bag'ringiz keng, sohib? Meni kechirdingiz? Ha, kechirdim. Voy. Voy, odamlarni bag'ri keng bo'ladida. Mayli, men bora qolay. Kenayimga salom deb qo'ying, xo'pmi? Xudo sizlarni panohida asrasin. Xayr, sohib. Sizga ham xayr. Ha?
Cim cim cim. Kuzen. Yine bitti kuzeni sindirdim. Saida, op ket aqol. Yur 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 ketdik. Kechiring, yine bitti kuzeni sindirdim. Kechiring. Kuzen. Aniq shu yerda o'qiydimi? Ha, shu yerda. Unda yuringlar. Ketdik. Tutib olib do'pposlaymiz. Qochdik. Sizlarga aytganim bezori qiz mana shu bo'ladi. Rostdanmi? Hamyoda bezorlik qilar ekanmi? Yo'q, faqat chandichokda. Chandichokda? Kiyimini kirligini qaranglar. Sochini ham yo'q bosib ketibdi. Inglizcha bilasanmi? Hinchani ham bilmaydi-ku. Lola qiz, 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 Lola qiz. Nima? Indamay qarab turaverdingmi? Ular ko'pchilik edi. Hech nima qila olmadim. Ha, ko'shamizni zo'ravoni bo'lib yurarding-ku. Nima bo'ldi senga? Ey, oppa! Ey, oppa! Hammayli, maktabiga borib nima qilar edi? Siz ham qiziqsizlar, dada. Borgan bo'lsa nima qildi? Nima, birovni o'ldirgani boribdimi? Nega sirimni ustidan kulishadi? O'rnida men bo'lganimda ularni rosa ta'zirini berardim. Jade! Ha, o'sha bo'g'irsoqqa qo'shib, akasini ham dadrasini chiqaraman. Sachinning oxirgi zarbasi haqqi. Ularni chandichok chorahasining o'rtasida sharmandasini chiqarmasam, otamning qizi emasman, ha? Anjali. Menga qo'yib beravering, dada. Siz ularni bilmaysiz. Boyman deb ko'ngliga kelgan ishni qilaverishadimi? Zo'r gapirdingiz. O'zingiz yozganmisiz? Ha. Tentak. Salom. Salom, yaxshimisizlar, kelinglar. Anjli, mehmonlarga darrov dasturxon tayyorla. Yeyishga ulbul keltir. Bular ovqat yeb kelishyapti. Qornini ko'rmayapsizmi? Aka, to'g'ri aytyaptilar. Biz ovqatlanib kelyapmiz. Bunaqasi ketmaydi. Men hozir. Yo, ovora bo'lmang. Biz hozir qaytamiz. Ha, siz ham ovora bo'lmang. Mayli. Ismi Rohan. Seniki emas, uniki. Puja. Qovo kallasanda, yur. Hay Puja. Salom Puja. Ko'zlaring muncha chiroyli. Hey, bilib qo'y. Birovni xafa qilish yaxshi emas. Ayniqsa chiroyli qizlarni. Qara buni husnini. Kechirim so'rashi. Ha, bir do'stim aytganida. Odam kechirim so'rab kamayib qolmaydi. Uni kechirgan esa bag'ri keng inson bo'ladi deb. Gapim to'g'rimi? Nega jim turibsan? Kechirim so'ra. Kechir Puja. Bo'pti. Do'stmiz-a? Ha, do'stmiz. Hello Jim. Xo'sh qalay? Bular do'st bo'lganda, biz do'stlasha olmaymizmi? Do'st? Ha, faqat do'st deyapman. Nima, shu ham muammomi? Shunaqami? Ha, do'stim. Qani, qo'lni tashang. Mayli. Bu boshqa gap. Dadangiz ko'rinmay qoldilar. Ovqat olib keladilarmi, yo'qmi? Dadam hozir. Aytyapman-ku, ruxsor, bu yerda bir gap bor. Niyati yomonga o'xshaydi. Anjeli, menimcha u. Nima? Menimcha u. Ha, men ham shunaqa deb o'ylayapman. Tushunding-a? Ha. Senga ham shunaqa tilyaptimi? Ha, ruxsor, sen to'g'ri topding. U do'konimni o'ziniki qilmoqchi. Ana xolos. Bu qizni nima qilsam bo'ladi? Anjeli, men u seni sevadi demoqchi edim. Sevadi? Ha. Voh, ruxsor begim, senga gap yo'q. Dehlida boshqa qizlar ko'rib qotdimi kim meni sevsa? Menga chadnicha o'qda hech kim qaramaydi-yu. Yashvardaning o'g'li sevib qolar ekanmi? Anjeli, men senga jiddiy gapiryapman. Jiddiymish. Kep qoling, ob qoling. Charlie Chokning eng mazali shirinliklari. Buni turishi 12 rupiy. 1 kilosi 30 rupiy bo'ladi. Menga qarang, bu shu yoqdimi? Buni tekinga qo'shib beraman. Bu nima deganingiz? Hazillashdim. Men buni yeb ko'rgandim, menga yoqmagan. Ya, qanaqasan o'zi? Bu senga Agradagi Qizil Qal'a bozorini aynigan mol emas. A, unda qayerniki? Ya, bu ham Qizil Qal'aniki. Bu yerga olib kelingandan keyin shu yerniki bo'ladi-da. Cho'ntagida puli yo'qlar, o'sha Qizil Qal'aga
borib yesin. İkkovi bir-biridan o'tadi. Ha. Juda ham mazali shirinliklar. Alo, Hindiston shirinliklari do'koni to'yiga buyurtma berasmi unashtirilganmi? Ikkoviga bo'lganmiz. Shoshildim, nima qilamiz? Kim bu? Kim bo'lardi? Menda. Kim u men? Ye. Yangi do'stingizni tanimadingizmi? Aytmoqchi edimki, bolalar bayramda aylangani boramiz deyishyapti. Menimcha siz ham borsangiz, vaqtimiz yanada mazmunliroq o'tadi. Qanaqa bayram? Qanaqa bo'lardi, Chatni chavokdagi bayramda. Yo, to'g'ri, bizdagi bayrammi? Siz bu yerga tashrif buyursangiz, shodiyona rasa avjiga chiqarkanda. Yo, unchalik emas. Men bilan birga aylansangiz katta shodiyona bo'lardi. Ertaga soat 4 da sizni kutaman. Xayr. Xo'p, xayr. Tirjayma. Endi aytib ko'rchi tez aytishni. Chanduni cho'risa, chanduni chevarasini, chandni chavuk chorohasini chinqirtirib chamaltirdi. Bosh qilinglar. Qachon qarama bir xil kiyimda oq yoki qora kostyumsin. O'o, qo'shiqni zo'r aytarkansiz. Ha, siz doim shunaqa kiyim kiyasizmi? Ha. Qanday kiyinish kerak bo'lsa shunday kiyinaman. Umuman kiyimga yurishim ham. Yo, aytmoqchi edimki, bizda bir naqil bor. Laknauchi ko'ylak, patxancha shalvar kiygan erkak, kiymagan tentak. Zo'r naqil ekan. Siz sochingizni yoyganingizda juda ham chiroyli bo'lib ketarkansiz. Tasodifni qarangki, ikkalamizni dadamiz bir kunda tug'ilishgan ekan. Egizakdek. Biri borib ovqatlansa, boshqasi borib pulini to'laydi. Zo'r latifada. Juda ham kulgili ekan. Kulgili ding. Yig'may qo'ya qoling, yarashib turibdi. Churi olaylik. Churi? Menga churi taqasan, yuragimdan urasan. Va men bilan bir umrga qolasan. Menga qara, sen... Yo'q, hali siz... Sen deyavering, yana ham yaqinlashtiradi. Yaqinlashtiradi? Yoqmay qolsin. Menga qarang, Rajchanji. Gap bundoq. Ikki quloqim sizda. Gapni qisqasi, xohlayotgan narsangizni men berolmayman. Nimaga? Nimaga bo'lsa o'shanga. Harakat qilib ko'ring. Berolmayman dedim-ku, dadam rozi bo'lmaydilar. Ulardan o'zim ruxsat olaman. Nega endi? Dadam do'konni baribir bermaydilar. Chunki... Do'kon? Qanaqa do'kon? Hindiston shirinliklari do'konimizni-da. Do'konni nima daxli bor? Qiziq ekansiz-u. Do'st bo'lamiz deb endi yaqinlashmoqchisiz. Uygacha bordingiz. Dabdurustdan o'pibam oldingiz. Do'stlikni ham chegarasi bor-ku. Jim. Jim. Do'stlikdan ham boshqa rishtalar bo'ladi. Ba'zilarini tushunmaymiz. Ba'zilarini esa tushunishni istamaymiz. Qo'lingga botmayaptimi? Ba'zi rishtalarning nomi bo'lmaydi. Ularni faqat his qilish mumkin. Botmayaptimi? Ba'zi rishtalarning oxiri nihoyasi bo'lmaydi. Botmayaptimi? Bunday rishtalar qalblarni tutashtiradi. Bu sevgi rishtasi. Muhabbat rishtasi. Og'ridimi? Bitti o bey. Yana bir gap aytib qo'yay. Do'koningizlarni baribir o'zimniki qilib olaman. Quyosh botdi, oy chiqdi mana. Osmon ham toraydi go'yo. Yer aylanar, bu qanday ro'yo? Yuragimda ajib portana. Ayt jonim, bu muhabbatmi yo? Quyosh botdi, oy chiqdi mana. Osmon ham toraydi go'yo. Yer aylanar, bu qanday ro'yo? Yuragimda ajib portana. Ayt jonim, bu muhabbatmi yo? Suraj huwa matham, chand jalne laga, aasmaye hai, kyun pighalne laga? Suraj huwa matham, chand jalne laga, aasmaye hai, क्यों पिघलने लगा मैं ठहरा रहा जमी चलने लगी
धड़का ये दिल सांस थमने लगी ओ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है ठहरी रही जमीन चलने लगी धड़का ये दिल सांस थमने लगी हाँ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है ओजगर मोखता बरचे कुतकुलर برام گزل ایرور خر آنه اوشال مخده نخات آرزولر ازالی مو بو تویغو جانم ازالی در بو تویغو البد ترک ایتمسن بزن مخبت یه ریلنور بو قنده ای رویا یارل گوده یورگم گویا نیجون بوش بو بو نیچوک تویان ای جانم بو محبت می یا ہے خوبصورت یہ پل سب کچھ رہا ہے بدل سپنے حقیقت میں جو ڈھل رہے ہیں کیا صدیوں سے پرانا ہے رشتہ یہ ہمارا کہ جس طرح تم سے ہم مل رہے हर दम प्यार का मौसम यूं ही मिलो हमसे तुम जन्म जन्म मैं ठहरा रहा जमीन चलने लगी धड़का ये दिल सांस थमने लगी یولقنده عشق خنجرگه اوشلمقت اسری ارمانم من سین بلن سیوگی قارده اونسیز چومو بار یپمن جانم دنگی سوگه تشنه قالده جم قاپلب آلده دنیانه ظلمت آلاونین هم قلبه ده جانم آخر پیدا بولگی محبت یر ایلنر بو قنده رویا یارلگو ده یرگم گویا نیجون بوش بو بو نیچوک تغیان ای جانم بو محبت میا تیره هی رنگ سیوم میں تو رنگی ہوں سنم پاکے تجھے خود سے ہی کھو رہی सागर हुआ प्यासा रात जगने लगी शोलों के दिल में भी आग जलने लगी मैं ठहरी रही जमीन चलने लगी धड़का ये दिल सांस थमने लगी क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सजना क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है सूरज हुआ मध्यम चांद चलने लगा आसमां ये हाय क्यों पिघलने लगा
qilgan in tentak. Jalta rahe suraj chand rahe madham ye khwab hai mushkil na mil sakenge hum. Uni sevib qoldim, qattiq sevib qoldim. O'zi sal g'alatiroq, ochiqni aytsam g'ir tentak. Baqirib gapirgani gapirgan. Bir daqiqa ham jim tura olmaydi. Ajoyib xislati bor. Ishkalchi. Qayerga bormasin, guldon sindirib yuradi. Ko'za. Ko'za? Guldonni ko'za deydi. Uni yonida tursam o'zimni yo'qotib qo'yaman. Ha, men uni sevaman oyi. O'zi g'alatiroq qiz. Ochiqni aytsam g'irt. Tentak. Ha, yo'q, unchalik emas. Ismi nima o'sha ko'zani? Neyna. U oilamizga har tomonlama munosib. Sizning fikringiz qanaqa? Menimcha ham shunday o'g'lim. Neyna juda ham yaxshi qiz. Rahulni o'zidan so'ra deymi? Undan so'rashda nima hojati bor? Buni biz hal qilishimiz kerak. Bu xonadonga faqat Neyna kelin bo'ladi. Faqatgina u. Xola, endi oyoq kiyimimni kim bog'lab qo'yadi? Dada. Ha, oğlum. Dada, sizlardan ajalgim kelmayapti. Nega meni chetelga o'qishga yuboryapsiz? Oğlum. Bu oilamiz an'anasi. Bir zamonlar buvang borganlar, men borganman, akang borib keldi. Oilamiz an'anasini buzmasang kerak. Yo'q. Bo'ldi qil. Xo'p, xo'p. Dada qarang. Uzr. Rahul. Eh, bo'g'irsoq. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Bir gapni doim yodingda tut. Oyim ko'proq meni yaxshi ko'radilar. Dada. Qo'ysin, Rahul. Boshqatmayman. Shuncha sovg'a beryapsiz, bularni hammasini ola olmayman. Saida, sen Rahul bilan Ruhanni o'g'lim deysan-ku. Men Ruxsorni qizim deyishga haqqim yo'qmi? To'g'ri bekam. U sizni ham qizingiz, lekin shuncha narsa. Jim bo'l. To'yni qaysi kunga belgilading? Ruhan. Alo, Ruhan. Men qara, gapimni eshitgin. Ruhan. Bo'ldi, yig'lama. Mayli, xayr. O'zingni ehtiyot qil. Xo'sh, Ruhan yaxshi yetib boribdi. Nima qilyapsizlar? Ertaga ruxsorni to'yi ekan, shunga kelamizmi? O, muborak bo'lsin. Saida, biror nima kerak bo'lsa, bemalol tortmay aytaver. Rahmat. Ertaga bekam bilan siz ham to'yga. Ha, Rahulga aytaman. Meni nomimdan boradi. Nima? Yaxshi. Rahul qaytib kelgan bo'lsa kerak. Qarab kelay, darhol qaytaman. Menga qarang. Ertaga Saida uchun eng quvonchli kun. Biz ham borishimiz kerak. Biz u yerga qanday qilib boramiz? Tushunaman. Lekin shunday ham. Bu haqda boshqa og'iz ochma. Bormaymiz. Agar biz. Men nima dedim? Gap tamom. Kelinning nima der pardozi, nima deydi uning suygani, nima haqda kuylar ovozi, surmalari so'ylasin qani. Mili hat mino no churiya hai, thoda tehro sajan majburiya hai. Milan hoga abhi raat ki duriya hai. Hoy, nima bo'ldi? Ha, haldiram. Tinchlikmi?
bo'lmasam chi? Menga qarang. Ikki og'iz so'zim bor edi. Laknaucha ko'ylak, patqancha shalvar kiygan bilan sevsagina u erkak, sevmasa tentak. सहेली रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी बन्नो की सहेली रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी ये माने या ना माने मैं तो इस पे मर गया ये लड़की हाय अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़की हाय अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह Singlisi muloyim kelinning uyalib qimtini boqadi. Xoh ishoning, xoh ishonmang, boqishi qalbimni yoqadi. Dilni tilar misoli tikan, qiz xudoni balosi ekan. Otam uyini tashlab ketmasman. Borib ayting, bilib qo'ysin u, munchi menga yopishib oldi. Xudoni balosi ekan-ku. Ishq dardini ko'ptir jafosi, bu bola xudoni balosi. Kahena kahe, bolti hai nazar. प्यार नहीं छुपता यार छुपाने से प्यार नहीं छुपता यार छुपाने से रूप घूंघट में हो तो सुहाना लगे बात नहीं बनती यार बताने से ये दिल की बातें दिल ही जाने या जाने खुदा ये लड़की हाय अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का हाय Aytmasa da ko'z sotib qo'yar. Sevgini sir tutib bo'lmagay. Yor ta'rifi g'alis bo'lsa da, boshqa ta'rif kutib bo'lmagay. Bola ham xudoni balosi, yo'q ekan qalbida vafosi. Dilni tilar misoli tikan, qiz xudoni balosi ekan. Yo'q ekan qalbida vafosi, bola ham xudoni balosi. Yolvorsang-da yor bo'lib qolmas. O'z juftidan boshqa ololmas. Sen meniki bo'lasan, Barno. Bilgil, shuni xohlaydi Xudo. Ishq dardining yo'qdir davosi, bu bola Xudoning balosi. घर तेरे आऊंगा मैं मेरी नहीं ये तो मर्जी है रब की हर जा रे जाऊं छोटी मोटी बातें ना बना ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह बन्नो की सहेली रेशम की डोरी छुप छुप के शर्माए देखे चोरी चोरी बाबुल की गलियां ना छड़के
ये माने या न माने मैं तो इस पे मर गया ये लड़की है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़का है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह ये लड़की है अल्लाह हाय हाय रे अल्लाह قبول قلدم راسمان ولار روز هلدرم ولار روز روز بولشتی روز بولشتی ولار روز من هم روز اونو سیواسانا to'g'risini aytaver. Ha, dada. Yasha! Ana ko'rdinglarmi? Aytmabmidim. O'g'limni sizlardan yaxshi bilaman deb. Sendan xursandman, o'g'lim. Rahmat. Uni baxtli qilaman deb va'da ber, Rahul. Kelinimni baxtli qilasanlar. Neynani baxtli qilasanlar. Meni juda xursand qilding, o'g'lim. Nega uylangan yigitlardek parishonsan? Yigitlar odatda to'ydan keyin shunaqa ahvolga tushishadi. Ey Rahul. Nima bo'ldi? Uning ismi nima? Neyna. Koshki edi shunday bo'lsa. Lekin... Neyna, men... Rahul. Esimni taniganimdan beri seni sevaman. Juda qattiq sevaman. O'zingni qiynama, seni aybing yo'q. Men senga turmushga chiqishni xohlayman, lekin bu menga uylanishing kerak degan emas. Meni xafa bo'ladi deb o'ylasang, yanglishmaysan. To'g'ri, juda xafa bo'laman. Yuragim azor chekadi. Ammo tushun. Hayot shu bilan to'xtab qolmaydi. Kim bilsin, balki keyinchalik bir paytlar Rahul ismli yigitni sevardim deb kulib yurarman. Nachora suymaganga suykalma deydilar. Shu bilan sevgim qissasi poyoniga yetmay tugadi. Sendan iltimos, Rahul. O'z sevging qissasini poyoniga yetkaz. Yetkazasan, a? Men uchun. Endi tezroq meni yupat. Bo'lmasa yig'laveraman. Neyna. Seni bag'rimga bossam maylimi? Yo'q. Iltimos. Rahmat. Райчан. Bu nom Shon Shavkat bobolarimizdan bizga omonat qolgan. Uni asrab avaylash, hurmat qilish bizni burchimiz. Shu burchimizni ato etishimizga allaqanday ko'chada o'sgan qizni g'ov bo'lishiga hech qachon yo'l qo'ymayman. Nahot shuni o'ylamagan bo'lsang. Bu qizni tug'ilib o'sgan joyi, nasl nasabi, kelib chiqishi qayerdan? Kech o'ylab ko'rdingmi? Bu qiz bizni sha'nimiz va tarbiyamizga munosibmikan? Bizni rasm rusumlarimizni tushuna olarmikan? Qoida va mezonlarimizni anglab yetarmikan? Xonadonimiz an'anasiga rioya qila olarmikan? Uni oilamiz a'zosi bo'ladi deb o'ylashga qanday jur'at etding? Meni oilamizga shunday qizni qabul qiladi deb o'ylashga qanday hadding sig'di?
o'ylaganim yo'q dedi. O'ylaganim yo'q. Men faqat sevib qoldim. Sevib qoldim. Sevib qolding. Afsuslar bo'lsinki, men o'z o'g'limga ishonib xato qilibman. U meni tushunadi deb o'ylagandim. Oilamiz an'anasini, meni tuyg'ularimni, har bir nafasimni tushunadi deb o'ylagandim. Yanglishgan ekanman. Katta xato qilibman. Men sen bilan faxrlanardim. G'ururlanardim. Sen irodam eding. Hammasini, hammasini barbod qilding. Hammasini. Qattiq ranjitding meni, o'g'lim. Qattiq ranjitding. Issiz. Sizni ranjitmoqchi emasdim, dada. Men sizni doim baxtli ko'rishni xohlayman. Bu kundan o'lganim yaxshi edi. Meni deb ko'zingizga yosh keldi. Meni deb ko'zingiz yoshlandi ya. Meni hech qachon kechirmang, mayli. Lekin ortiq meni ranjitding demang. Iltimos, hech qachon kechirmang, roziman. Dadajon, nima desangiz shu bo'ladi. Siz nima desangiz shu bo'ladi. U qiz bizni shon-shavkatimiz, tarbiyamizga munosibmikan? Bizni rasm-rusumlarimizni tushuna olarmikan? Qoida va mezonlarimizni anglab yetarmikan? Xonadonimiz an'anasiga rioya qila olarmikan?
Vameva Mata Jopita Tomeva Vameva Pandusha Sakha Tomeva Vameva Vidya Javiram Tomeva Vameva Sarvam Mamadeva Deva Vameva Mata Jopita Tomeva Vameva Pandusha Sakha Tomeva Vameva Mata Jopita Tomeva Vameva Pandusha Sakha Tomeva Vameva Vidya Javiram Tomeva Vameva Sarvam Mamadeva Deva Vameva Mata Jopita Tomeva Vameva Pandusha Sakha Tomeva Bugün Bugün şunga amin bo'ldim. Sen naslimizdan emassan. Mening zurriyodim emassan. Tomiringda begona qon oqayotganini isbot qilding. Dada. Endi meni dada deb chaqirishga haqqing yo'q. Bir lahzada begona bo'ldim. Begona bo'ldim. Begona. Endi men uchun bu uyda joyi yo'qmi? To'g'ri qildimmi? To'g'ri qildimmi, oyi? Men ketaman. Ketaman, oyi. Yaratganga yetsin de nolam. Duodaman, ko'zimda jolam. Baxtimizga sen salomat bo'l. Yurt tinch bo'lsin. Tinch bo'lsin olam. Alqagayman seni bolam. Xoh shodlik, xoh g'am. Oh,
menga va'da ber. Rahulni hech qachon xafa qilmayman deb va'da ber. Va'da ber menga. Boringlar. Shoshmang. Dadamiz oq fotiha bermadilar-ku. Dadamiz. Dadamizni fotihalarda olmadik-ku. Dadamiz fotiha bermadilar. Dadamiz. Bor Saida. Doim o'g'limning yonida bo'l. Qayerda bo'lmasin. Ona mehriga zor bo'lishini istamayman. Hayotda biron maqsadni ko'zlab, unga erishmoqchi bo'lsang, orzuingga yetishmoqchi bo'lsang, qalbingga quloq sol. Javob topa olmasang, ko'zlaringni yumgunda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tib, maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Tushundingmi? Buni hech qachon esingdan chiqarmagin, Rohan. Nega ketyapsiz, aka, ketmang. Iltimos, aka, ketmang. Bo'ldi, yig'lama. Menga va'da ber. Hech kimdan meni qayerga va nima uchun ketganimni so'ramaysan. Esingda bo'lsin. Men seni yaxshi ko'raman. Bo'g'irsoq. Juda ham yaxshi ko'raman. Tushundingmi? Oyimga qarab yur. Xo'p. Keyin kriket jamoasiga a'zo bo'l. Xo'p. Biroz ozgin, xo'pmi? Xo'p. Tushundingmi? Xo'p. Tushundingmi? Ya. A, xo'p. Yoshning g'ururi va Rahulning o'jarligi oilamizni ikkiga bo'lib yubordi. Ikkiga bo'lib yubordi. Ikkiga. Bo'ldi, yig'lamang. Raychand xonadoni, Diwali, bugungi kun. Men sizni uyga qaytaraman, akajon. Sizni ham birga olib kelaman, kelinoya. O'z uyingizga, o'z oilangizga. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism. Nandini. Nandini. Labay.
O'g'ling kelib meni unutib qo'yding. Rohan ko'rinmaydi? Bilmadim. Ertalab qayergadir ketdi. Ruxsor, hayting muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingiz ham. Rosa ochilib ketibsan. Ko'z tegmasin. Rahmat, xush kelibsizlar. Haytingiz muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingiz ham. Gap katta bo'lib qopti. Bolasi ham katta bo'ldi. Yana boshladingizmi? Hazillashdim. Ismi nima o'g'lingiz? Gasedaram. Salom. Salom. Haytingiz muborak bo'lsin. O'zingiz muborak bo'lsin. Tanidingizmi? Tanimadingiz? Haligi, ana u haligichi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu o'zini tanishdek tutib, tekinga sharbat ichib ketmoqchi. Kim bo'l? Bo'ladi. Oyingiz ko'rinmayaptilar? Oyim. Aytmoqchi, Ruxsor, Anjirida xabar bormi o'zi? Ha, ertalab gaplashgandik, yaxshi ekanlar. Bizdan salom deb qo'ying. Xo'p, bo'ladi. Ruxsor, qizim. Sizlar gaplashib turinglar, men hozir kelaman. Anjelina hayotini qara. Chandnichok qayoqda-yu, ular qayoqda. Ha, Chandnichok qayoqda-yu, ular qayoqda? Qayoqda? Nima qayoqda? Chandnichokmi deylida-ku? Buni bilaman, ular qayerga ketishgan? Qayerga ketishdi? Qayerga? Ha, qayerga? Qayerga ekan-a? Qayerga ekan-a? Qayerga ketishdi? Qayerga ketishgan? Qayerga ketishgan? Qayerga ketishgan? Hozir o'zingiz aytdingiz-ku, qayergadir ketishdi deb. Amerikagami? Amerikaga ketishdimi? Ha, Amerika jonim dilim. U yerda oldin ham yashagan. To'g'ri, avval qayerda edilar? Chandnichokda. Undan keyinchi? Amerikada o'zingiz aytdingiz-ku. O'rtadachi, o'rtada. O'rtasida? O'rtada qayerda edilar? Nima bor ekan o'rtasida? O'rtasida. Ikkovining o'rtasida. Qanaqa o'rtasida? Men qachon ularning o'rtasida? O'zingiz aytdingiz-ku, o'sha o'rtada. Qachon? Nima dedi? Oralardan gap o'tdimi? Nima deyapti so'zi? Bo'ldi. Beri kel. Qaldiram sannaqaroq. Ular Londonga ketishgan. Yaqinda men ham boraman. Rahmat. London. Londonga? Nega Londonga? Magistraturada o'qimoqchiman. Yaqinda keldingku o'g'lim, yana ketasanmi? Magistraturani o'qisam yaxshi bo'lardi. Shu yerda o'qsang ham bo'ladi-yu. Bu yerda ham katta-katta universitetlar bor. Londonga borishing shartmi? Bu oilaviy an'anaku. Dada. Bir paytlar buvam. Keyin siz. Keyin akam borganlar. Oilamiz an'anasini buzmaslik kerak. To'g'rimi dedi? To'g'ri. Sizga nima olib kelay, oyi? Onalarga nima kerak? Onalarga mi? Onalarga faqat bir narsa kerak. Farzandi qayerda bo'lmasin, doimo omon bo'lsin. Omon bo'lsin. To'g'ri aytasiz, oyi. O'g'lini vaqtini onaning tabassumida, onaning kulgusida ko'rish mumkin. Sizga va'da beraman, oyi. Tabassumingiz, shodligingiz yana qaytib keladi. Sizga so'z beraman. So'z beraman. Ishoning. O'z qadrdonlarini uzoq safarga jo'natish qanday og'ir-a?
Yonida qadrdoni bo'la turib yolg'iz yashash undan ham og'ir. Kuylar o'z yurti haqida, har bulbul bo'stonning dunyoda tengi yo'qdir. Bul go'zal Hindistonning yurtim deb har chechagi, gullar har gulistonning porloqdir kelajagi. Bul azal Hindistonning Чант. Yaxshi uxlab turdingmi? Erka singling turdimi, yo'qmi? Esim qursin. Puja. Puja desang eshitmaydi. Uni yangi ismi bilan chaqirish kerak. It's raining men. Qiz, bunchalar go'zal bo'lishga haqqing yo'q. Boshqalarga rahming kelsin. Hechamda. Salom, Mrs. Raychand. Salom, Mrs. Brightly. Qizingizni tashlagani keldingizmi? Kuningiz xayrli bo'lsin. Ertalabdan sizni ko'raman-u, xayrli bo'lmaydimi?
Men ishga kech qolyapman. Qizimni maktabga birga olib ketsanglar. Albatta, albatta. Yaxshi. Xo'p bo'ladi, juda ham yaxshi qizda. Rahmat. Men bora qolay. Hayr. Yaxshi boring. Kim aka Anjeli? Sizni bo'lajak keliningiz. Shunaqa degan. Hozir nonushta olib kelaman. Salom, Krishi. Salom. Salom, Mr. Ajan. Salom, shirin qizalo. Krishini yoqtirasanmi? Yo'q. Qo'y yubor, men ham yoqtirishmasdi. Hindiston zamini, Hindiston zamini, oltin kumush makoni, Hindiston zamini. Anjeli, senda gapim bor edi. Xo'sh, nima deys? Har kuni ertalab qo'shiq aytasan-a? Nima qildi? Menga yoqadi. Juda ham yaxshi qo'shiq. Go'yo sen Madonnamisan, lekin gap shundaki, qo'shnilar kecha shikoyat qilishgandi. Nima? Men ular uchun aytayotganim yo'q, o'g'limiz o'rgansin deyman. Bilaman, bilaman, lekin Krishi hammasini o'rganib oldi. To'g'rimi? Ha, hammasini yoddan bilaman. Hech narsani bilmaysan. Vatanimiz haqida hali ko'p narsa bilmaydi. Tariximiz, madaniyatimizdan bexabar qochib turing. Ona diyor, ona vatan. Bo'ldi, doyi, vatan vatan deyaverasizmi? Bizni vatanimiz Hindiston. Doimo esingizda bo'lsin. Oyijon, orqada qolibsiz. Shunaqami? Yaxshi. Boshqa gapirmayman. Katta bo'lib inglizga o'xshab ketsa menga gapirmang. Uniga baqiryapti? Sen ham mana shunga o'xshagin. Shunaqa bo'lgin, xo'pmi? Qanaqa gapirishadi? Qanaqa gaplashishadi? O, salom, Mrs. Brightley. O, salom, azizam. Biron nima ichasizmi? Limonli choy bo'lsa yo'q-da, mas. Tamaddi qilib olsak-chi? Pirojni yesak nima deysiz? Juda ham yaxshi bo'lardi-da. Naqadar mazali. Ey, chandni chokdagilar ming marta yaxshi edi. Ha. Salom, bocha. Salom, salom. Salom, bolalar. Pechenye. Xola, rosa ochilib ketibsiz-u. Hoy bola, xola deyman meni. Keling, bocha taqib qo'yaman. Rahmat. Voy! Nima bo'ldi? Bu nimasi? Nima kiyib olding? Ha? Uzuni. O'zim ham biluvdim. Mayli. Nima? Qo'rqitib yubordingiz-u. Menmi? Sen qo'rqitib yubording. Ko'ylagining orqasi qani? Moda shunaqa. Moda? Opa, meni kutmanglar. Kech kelaman. Dream klubiga boraman. Nima? Ko'rishguncha. Nima? Sizlarni yaxshi ko'raman. Nima? Bu qanaqasi? Anjeli, xola, beri kelinglar. Nega bu joyga kaltakulta kiyib yurishga ruxsat beryapsizlar? Nimaga? Ha? Rahul! Orqada qolibsiz. Voy. Shu etmay turdi. Naqadar ajoyib kun. Xo'sh, qalay? Ko'rinishingga gap yo'q. Bilaman. Sizlarni kimchaki emas. Bugun klubga bora olmayman. Nimaga? Hazillashdim. Nimadirki sizlar deb sinab ko'rdim. Nimani kutib turibmiz? Ketdik. Hurmatli talabalar, kollej radiouzildan gapiramiz. Bugun Dream klubida katta bayram kechasi bo'lib o'tadi. Barcha talabalar ishtirok etishlari kerak. Yaxshi ko'raman. Ey, bu. Salom, azizim. Ishlaring qalay? Zo'r. Mashinani chetga olib qo'y. To'xtanglar. Qani, ketdik. Salom, bu. Salom, Riya. Agar adashmasam, o'tgan kuni ham shu kiyimda eding. Ha, nima edi? Senga juda yarashadi-da. Boplading uni. Bu deganlari shunaqa, degan-ajon. Ana shunaqa. Qizlar, Romi. Salom, bu. Voy, savli. Bugun ochilib ketibsanmi? Kecha qanaqa edim. Kollejdagi qizlar Rovi desa tomdan tashlashadi. Sen bo'lsang, uniyam men simaysan. U kelishgan yigit, lekin menga to'g'ri kelmaydi. Bu kim senga to'g'ri keladi-yu, qachon uni uchratasan? Buni aytish qiyin. U xohlagan paytida uchrab qolishi mumkin. Ey, o'chir, aylanib o't. Balki shu atrofdadir. Obbo, kim ekan u ertalabdan puni bezovta qilayotgan? To'xtanglar. O'girildik. Du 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 du
ekanmi? Qarashlarichi? Kim bu yigit? Menga o'girilib ham qaramadi. Kim o'zi? Ana u yigitni. Qarordir. Yuragida ishq yonar. Kimning dilin etsa zab, ul o'zligidan tonar. Sen aytgin, kim ekan u? Ko'rsam ko'zim quvonar. Divana he dekho, beqaror vo. Samhalo, samhalo, na pyar ho. Hey, divana he dekho, beqaror vo. Samhalo, samhalo, na जैसा पहली बार देखा है ऐसा अजनबी ना अजनबी के जैसा दुनिया में दोस्तों की वैसे कमी नहीं है यार होता है फिर भी न जाने क्यों दिल बेकरार हाय रे हाय क्या हुआ न जाने क्यों धड़के है दिल बार बार ko'rishim ajnabiyga o'xshar. Sal qiyoboq qo'ysa, jonu jahonim qaqshar. Oshiqi beqarordir, yuragida ishq yonar. Kimning dilin etsa zabt, ul o'zligidan tonar. Sen aytgin, kim ekan u? Ko'rsam ko'zim quvonar. Buncha kerilmasang O'zingni kim deb o'ylayapsan? Meni bilmas ekansan. Aankhon mein doob jaane ko hum beqarar baithe hain. Ek pal mein sab lutane ko us pe hi yaar baithe hain. Us pe hi yaar baithe hain. बरसों से एक चेहरा दिल में रहता है जो यार शायद कहीं उसको है हमारा इंतजार हर हाय क्या कहे जब देखे वो भर के आंखों में प्यार
دیوانه ہے دیکھو بے قرار وہ سنبھالو سنبھالو نہ پیار ہو اپنا بنا کے دیکھو دل نہ چرا لے وہ ایسا کیوں لگے ہے بولو نا ko'zlarida porlasam, yonida bo'lsam deyman. Hajrida azob tortib, bag'rida o'lsam deyman. Ko'zi to'la ishq tuyg'u, meni ko'rsa nedir u? Oshiq beqarordir, yuragida ishq yonar. Kimning dilin zabt etsa, ul o'zligidan tonar. Sen aytkin, kim ekan u? Ko'rsam ko'zim quvonar. Kimsan o'zi? چندونو چورسی چندونو چه ورسنی چندی چوک چار را خسته چن خرطرب چو ملتردن شناقه گپلر اینده سین آید چندو کم باغر ساک کمو باغر ساک برسم روخن اپم دایم ترموشکی چکب Rafiqa va kelin bo'lish katta baxt deydi. Ular rafiqa bo'ldilar u. Lekin kelin bo'lish nasib etmadi. Pochamni esa ota-onalarini eslamaydigan kunlari ham, daqiqalari ham yo'q. Ammo buni bildirmaydilar. Uyga suratlarni osib qo'yganlar u. Unga hech ham boqa olmaydilar. Bu yerga bir amallab moslashib oldik. Uzoqdan qarasang, shodu xurramlikda yashayotgandikmiz. Yaqindan boqsang, istirobni ko'rasan. Nega kelding bu yerga, Ruhan? Nima yetaklab keldi seni? Men akamga va'da bergandim, Puja. Ularni nega va qayerga ketganlarini hech kimdan so'ramayman deb. Bugun bilsam, ular bizni begonaga chiqarib qo'yibdilar. Bunga chiday olmayman. Chiday olmayman. Men buzilgan oilamni tashlab keldim. Uni tiklash faqatgina akamning qo'lidan keladi. Akamni olib ketgani keldim. Kennoyimni olib ketgani keldim. Bu ishni bir o'zim uddalay olmayman. Menga yordaming kerak, Puja. Ayt. Yordam berasanmi? Yo'q. Bunga yo'l qo'ymayman. Yo'q dedim u senga. Xo'p deb qoling. Axir Sonyaning akasi. Men akam emas u. Qolaversa uning akasi borligini endi eshitdim. Qachondan beri akali bo'lib qolding? Nima? Men akam? Ha, akam. Miss Rachel Hindistondan birinchi akam keldilar. Birinchi? Bittayi bitta akam demoqchiman. Tushunarli. Men bilan yashay olmaydilar. Bilasiz, qizlar yotoqxonasida yashayman. Muammo chiqmasin. Iltimos, Miss Rachel. Yo'q. Yo, o'tmaydi. O'tmaydi. Qani beri kelchi. Qancha bir necha kunga xolos. Yo'q. Bir marta uchrashib ko'ring. Rosa yoqimtoy yigit. Yoqimtoy yigitlar menga yoqmaydi, bilib qo'y. Meni uyim mehmonxona emas. Xola, o'zingiz tushuntiring. Nega uni qiynayapsan? Tinch qo'y. Yo'q, xola, tinch qo'y. Xora bo'lma. Shunday katta uyda yetarli odam yashaydi. Bo'ldi. Uyda doim yarmi yalang'och yurasizlar. U yigit uyga kelib, sizlarni shu ahvolda ko'rishiga qarshiman. Bu uyda men xo'jayimman. Nima qilyapsan? Senga aytayapman. Nima qilardim? Ko'z tegmasin deyapman. Obbo, bu uyda hamma jinna. Channi Chaokdagi hamma telbalar shu yerda yashaydi. Yotoba nimasi bu, ha? Opa, Sonyaning akasi keluvdi. Yashashiga hech qayerda joy yo'q. Hayhotdek uyimizni bir chekkasida 3-4 kun yashab tursa maylimi? Puja, pochini bilasan-u. Opa, u Hindistondan keluvdi. Hindistondan?
vatanimizdan, ona diyorimizdan. Voy, menga qarang. Yo, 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 u senga qarab gapdi. Gapimga quloq soling. Yo'q dedim. U Hindistondan kelibdi. Nima qildi? Boshimga o'tkazib olaymi? Bilasanmi, Hindiston aholisi qancha? Hammasini uyimizga olib kelsak, o'zimiz qayerda yashaymiz? Men yosh aeroportga borib, Hindistondan kelganlarga bizga borib turing, eshigimiz siz uchun ochiq deb turaman. Xotirim aqldan ozgani shuning uchun. Haddingizdan oshmang. Xuddi shunaqa deyman. U hozir keladi. Men hech narsani bilmayman. Bo'ja. Bo'ja. U tashqarida turibdi. Hozir chaqiraman. Hech qachon. Rahmat. Eshitdingmi? Rahmatim o'sha. Menga qarang. Kiravering. Bu qanday chorasizlik. Dilga urmalar hadik. Qanchalar yaqinlashsak, shunchalar uzoqlashdik. Ajrashmaylik biz hech ham. Xoh shodlik, xoh g'am. क्या बेबसी है ये क्या मजबूरियां हम पास है फिर भी कितनी है दूरियां जिस्म तू जान में तेरी पहचान में मिलके भी ना मिले ये है कैसा भरम ये है तेरे करम कभी खुशी कभी गम ना जुदा होंगे हम कभी खुशी कभी गम Rahul. Meni ismim Rahul. Yash. Meni ismim Yash. Mayli. Tura qolsin, xonasini Ko'rsatinglar. Ha. Thank you. Rahmat, sir. Rahmat. Salom. Salom. Kettik. Mana bu seni xonang. Zo'r. Menga qara. Biror nima kerak bo'lsa, nima bo'lsa ham, meni chaqirib ovora bo'lma. Menga qara. Nima? Rahmat, Buja. Katta rahmat. Arzimaydi. Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Rahmat bilan ish bitmaydi. Biznikida yashamoqchi bo'lsang, qoidamizga rioya qilishingga to'g'ri keladi. Chekish va ichish man etiladi. Kech qolib kelish yo'q va ertalab iloji boricha tezroq ketish. Soat 8 dan keyin ovqat yeb uxlash. Ha, yana uzoqroq yur. Ustingga kiyib olsang-chi. Hoy, nega qarab qolding? Tergashingiz menga yoqyapti. Hoy, nima? Qo'shiq aytayapmanmi senga yoqadi? Nega meni hoy deb chaqiryapsiz? Ismimni aytdim-ku. Bilaman. Lekin aytolmayman. Nega endi? Aytolmayman, bo'ldi-da. Ha, tushundim. Meni hurmat qilib ismimni aytmayapsiz, ha? Bu menga ma'qul. Unda men ham sizni hurmat qilib aka deb chaqirsam, maylimi? Hali dadayamdirsan. Dadamga til tekizmang.
Xamayli, siz haqqingiz bor. O'zingni bos yigitcha. O'zingni bos. Qo'rqdi, ha? Menimcha bu sal naqaro bo'lsa kerak. Men jinni? Qani kiy kurtkangni. Yur men bilan. Jinni musha. Tushir qo'lingni. Xayr. Ey, jin bo'l. Akajon. Ruhan, uch kundan beri qo'ng'iroq qilishingni kutaman. Kechiring, oyijon. Men ham sizlarni rosa sog'indim. Xuddi ikkovingiz meni yonimda turgandaysizlar. Ko'rinishingizga gap yo'q dedi. Oyi, siz esa har doimgidek chiroylisiz. Tentakkinam. Yotoqxonaga bir haftadan keyin ko'chaman. Hozircha hindistonliklarnikida turibman. Nega birovni uyda, mehmonxonada emas? Juda ham yaxshi odamlar ekan. Ularni azaldan bilgan deyman. Va misoli uylarini devoridan baxt ufurib turgandek. Xuddi biznikiga o'xshab. Ha. Oyi, dada, yana qo'ng'iroq qilarman. Hammaga salom aytinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Xayr. Dadamlar. Ha. Pulini ham ular to'laydilarmi? Ha. Bor, ovqatingni yeb ol. U ham tekin. Chet el bilan gaplashdi-ya. Jim, jim dedim. Yana ertalabdan boshladim Madonna. Salom. Voy nima? Nima bo'ldi? Sen bu yerda bo'lsang kim ibodat qilyapti? Sarasvati ma'budasining o'zlari uyimizga keltirar. Nima? Sarasvati ma'budasi. Ey xudo, kechirasiz. Sarasvati ji, meni kechirasiz. Ye, Sarasvatining ovoziga nima bo'ldi? Hozir, qani. क्षण में दूर करे ओम जय जगदीश हरे मात पिता तुम मेरे शरण गहो मैं किसकी स्वामी शरण गहो मैं किसकी तुम बिन और ना दूजा प्रभु बिन और न दूजा आस करूं मैं किसकी ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे Ana xolos, ertalabdan hammani uyg'otib yubordik. Salom ber, salom ber. Salom opajon, salom pochajon. Salom. Bu kim bo'ldi? Hech uzun kiyinda ko'rmagansiz-da shunga tanimayapsiz. Bu qaynsinglis. O'zimizni puma. Juda ham kulgili. Ladudan oling. Oyim bergandilar, ibodat qilib bo'lib yegin deb. Qolsirtaymi? Ajoyib. Sizga ham surtaymi? Yo'q-e, haligi bizda ko'chaga chiqishdan oldin albatta manglayga hol surtishadi. Oyim kuning xayrli o'tadi deydilar. Oyim dedingmi? Ha. Unda mayli. Rahmat. Bu kiyim kiysa oydekkina bo'lib qolar ekanmi? Ha. Men ham Ladduni yaxshi ko'raman. Jin ursan, ming la'nat. Kim qildi buni? Men balonlarni bo'shatishni juda ham yaxshi ko'raman-da. Ertalabdan hazillashma. Nega endi? Menga yoqmaydi. Menga siz yoqmaysiz. Yo'g'e? Ha. Mena? Mena? Olib ketaymi? Yo'q, ketaver. Mehmon farishta bo'ladi. Farishta ishga olib borib qo'ymoqchi, nega yo'qdingiz? Boring, bora qoling. Yo'q, men taksida ketaman. Taksini pulini menga berasiz. Shunaqa ham qaysi bo'ladim odam degan. Ha, bo'ladi. Menga qarang, kechqurun vaqtliroq keling. Nega? Shunchaki. Ha. Qani ketdik.
Shundoq katta mashinang bor ekan, ichida yotib yuravermaysanmi? Siz kriketga qiziqasizmi? Nima edi? Bugun o'yin bor edi. Hindiston bilan Angliya finalga chiqishgan. Ha, bilaman, bilaman. Tugab qolgandir. Yo'demasangiz radioni qo'ysam. Mashina o'g'irlanganmi? Yo'q. O'zingnikimi? Ha. Unda bilganingni qilaver. Yaxshi. Yaxshi. Men, jim tur. Qoyil! Kutmagan edim. Qoyil qilishdi. Bizikilar to'plashdi. Hindiston chempion bo'ladi shekilli. Shoshmay tur. So'nggi daqiqada hamma narsa bo'lishi mumkin. Hindiston jamoasini bilib bo'lmaydi, roh. Menga qara. Sen meni aka dedingmi? Ha? Yo'q. Nima? Aka deyma. Yo'q. Nega ekan? Yo'lingga qarasang-chi. Hey, biz yutdik. Albatta yutamiz. Xush kelibsizlar yigitlar. Har yilgidek bu oqshom kechasida raqs tushish uchun yigit tanlashni boshlaydi. Endi navbat pulga. Bu! Salom yigitlar. Sizlarni hozir baholab chiqamiz. Men bilan raqs tushish uchun 3 toifa bo'yicha to'g'ri kelishinglar kerak. Ya'ni chiroyli, chiroyli va yana chiroyli. Xo'sh, kim men bilan oqshom kechasiga bormoqchi? Men. Qani qizlar, bo'lmasa boshladik. 2 3 Bundan battari bo'lmaydi. Chida bo'lmaydi. 5 Yo'q. Bo'lmaydi. Ikki. Chekmasin. Men o'zimga emas. Senga baho beryapman. Menga yoqdi. U menga yoqdi. Oqshomga shu bilan boraman. Ko'narmikan? Qo'mmay nima ham qilardi? Ko'ndiramiz. Men ketyapman. Yaxshi. Rostdan ketyapman. Menga qara. Senga bir gap aytmoqchi edim. Xayriyat. Tezroq gapirib ketishim kerak. Aytaverayma. Aytaver. Aytayma. Aytsang-chi. Sen. Xo'sh. Sen. Ayta qo'sang-chi. Ikkimiz. Ikki. Biz ikkimiz. Ikki. Ikki xil oyoq kiyim kiyibsan. Bu hozir moda bo'lgan. Sen baribir tushunmaysan. Moda haqida nimani ham bilarding? Xayr. Robi. Salom, pu. Robi. Mengami? Albatta, azizam. Rahmat. Oh, ko'rinishing zo'rku. Meni bag'ringga bos. Aytganimni qil. Opamga aytib qo'ying, meni kutishmasin. Kech kelaman. To'g'rimi?
Dora. Gettik. Hey guys, the DJ will take a break for 5 minutes. You guys can party on with the live band. Senga javob. Nima? Salom. Rosa ochilib ketibsanmi bugun? Shu ham yangilikmi? Muncha nozlanasan? Shunga arziyman-da. Yaxshi qolinglar. Qayerdasizlar? Shu yerdamiz. Zo'rsizlar-ku? Rovi bilan keldingmi? Nechuk? Nima bo'pti? Roha nima bo'ldi? Bilmayman. Undan nafratlanaman. Men esa seni sevaman. Dekha tumko jab se bas dekha tumko yara tumse koi achha hai na tumse koi pyara yun nazre na phero tum mere ho mere tum Ko'z ochib ko'rganimsan. Men bevafo emasman. Sen hayotim, jonimsan. Hech o'zgani demasman. Dekha tumko jab se bas dekha tumko yara. Dekha tumko jab se bas dekha tumko yara. Tumse koi achha hai na tumse koi pyara yun nazre na phero tum mere ho mere tum keh do na you are my sonia hey keh do na you are my sonia जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरें ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दिया यू आर माय सोनिया कुछ ochib ko'rganimsan ohu ko'zli g'azalim o'zing aytgan eding-ku sensan mening go'zalim kuz ochib ko'rganimsan bunday boqma asalim Takrorlashdan tolmasman. Sensan mening go'zalim. ये दिल दीवाना है इसमें है मेरी क्या खता हाँ ये दिल चुराने का अच्छा बहाना है मुझको है पहले से पता मिलने में हमको कितने बरसों लगे हैं यारा ऐसी खुशी के पल तो फिर ना आए दोबारा ऐसी खुशी में यारा ये नशा क्या कम होगा कह दो ना यू आर माय सोनिया कह दिया यू आर माय सोनिया इश्किंदे मैं देवाना आईबम शुम दिलबरम वो असल बर बहाना बार को आखर खबरम इक्कीमिज उचराशगुंचा ओत्ति कांचा zamonlar yana kelarmi qaytib o'shal quvonchli onlar ayt O'ksima g'azalim, sensan mening go'zalim. Xo'p, aytaman. Azali, sensan mening orzuim. Kel, jonim, kela qolgin. Bag'rimga bosay bir bor. Bu dunyo yu, u dunyo. Yoring bo'lib qolay, yor. Hey, pagal banaya hai,
hai tera nasha maine bhi palkon mein tumko chupaya hai tum mere khwabon mein basa beta bhi kehti mere aaja baahon mein bhar lo jeena hai teri hoke milke ye vaada kar lo donon ne qasam li hai pyar kabhi na kam hoga Kedona, you are my Sonia. Kedia, you are my Sonia. Dekha tumko jab se, bas dekha tumko yara. Tumse koi acha hai na, tumse koi pyara. Hey, yun nazare na phir tum, mere ho mere tum. Kedona, you are my Sonia. Kedia, you are my Sonia. You are my Sonia. Dada, yordam bervoring, dasturlar degan joyni topolmayapman. Hozir, shoshmay tur, bir daqiqa. Qani, ko'raylik-chi. Eh, Krishi, avval startga kirish kerak demadim. Salom. Menga qo'ng'iroq bo'lmadimi? Hindiston prezidenti qo'ng'iroq qilib, seni qaytib kelsin dedi. Bo'ldi. Hazil deng. Dadam qo'ng'iroq qilishlari kerak edi. Bugun dadammi? Bugun nechinchi sentyabr dedi? 6-chi. Menga qara puja. Hammaga salom. Bugun tuzuroq kiysang bo'lmasmidi? Qop-qora kiyib olibsan. Ibodatxonada hammaning ko'zi senda bo'ladi. Ularni qaragisi kelsa, menda nima ayb? Qolaversa, qora kiyim meni ixchamroq ko'rsatadi. Yashil rangga o'xshab semiz qilib qo'ymaydi. Tiling kesasir. Mana buni qarang. Dadamiz tug'ilgan kunlarida ham shunday deydimi? Bugun dadamiz tug'ilgan kunlari. Dadamiz tug'ilgan kunlari dedilarmi? Ha, buni qaranglar, yana nimani boshlamoqchisan? Bas qiling, opa. Bunga bo'lmasa kimga beraman? Oling, tutgan rozam haqqi. Siz ham shirinlik yeng. Tentak voy. Lekin tug'ilgan kunda roza tutish bu. Bilaman. Dadam rosa hazilkash edilar. Nuqul o'lganimdan keyin meni hech kim eslamaydi derdilar. Shuning uchun biz ularni eslab, har yili tug'ilgan kunlari roza tutamiz. Hozir pujani ko'rsalar, xushlardan ketardilar. Opajon. Dada ziyoningizda bo'lmaganlari ko'nglingizni g'ash qilsa kerak-a? Ha, juda ham. Nima bo'lganda ham uyda ota-ona bo'lish kerak. Yo'qsa oilada nimadir yetishmayotgandek tuyulaveradi. Shundaymi? Rahul, ularni sog'inasizmi? Sog'inasiz. Dadangizni sog'insangiz kerak-a? Hali nonushta qilmagandirsizlar, a? Poja, Krishi, yuringlar. Siz ham yuring. Nonushta qilib oling. Tug'ilgan kuningiz bilan dada. Kabhi khushi kabhi gham na juda honge hum kabhi Bugun tug'ilgan kunim. Unutdim men. Olisda bo'lgan insonlarni eslaymiz u. Yonimizda yurganlarni esdan chiqarib qo'yamiz. Sizga nima sovg'a qilay? Ilgarigi Nandinini ko'rsam bo'ldi edi. Bu kattakon uyda yashab
uni yo'qotib qo'ydim. Nandelini topib bera olasanmi? Boshqa hech narsa kerak emas. Hech narsa. Shoshmang. Nima gap? Er xotinligimiz esingizga tushib qoldimi? Shu desiz, bugun keragidan ko'proq yoqib ketdingiz. G'ay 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 g'ay. Yo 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 yo. Krishi ko'rib qoladi. Shu atrofda yuribdi. O'zi bu gapni men sizga aytishim kerak edi. Mayli, bora qoling. Palto bilan diplomatimchi? Hoziroq beraman. Bo'la qol. Bo'la qol. Rahmat. Menga qarang. Endigi karvachut bayrami? Zo'ru, nima qilishim kerak? Siz hech narsa qilmaysiz. Har yilgida hind ayollarining yig'ini bo'ladi. Yaxshi. Kundalik jadvalingizga yozib qo'ying. Xo'p, bo'ladi, yozib qo'yman. Ko'rishguncha xayr. Shundaylikcha ketaverasizmi? Tushunmadim. Kela qolasalim. Nima? Olmaysizmi? Olma? Meniki edi-yu o'zi, ha? Nega qarab turibsan, o'g'il? Qani? Nega hamma yoqqa burdi nitqada? Xayr. Salom. Karvachot bayrami deng? Ha, endinga. Unda Sargi ham kelgandir. Sargi? Ha, Sargi. Sargi nimaligini bilmaysizmi? Haligi Karvachot bayramida qaynana keliniga yuboradigan narsachi? Qaynanangiz yubormadilarmi? Men. Unda oilangiz kattalari yuborishgandir? Yo'q. Hech qisi yo'q kenaya. Bu gal Sargi sizga ham keladi. Oyimlar, siz bilan gaplashmoqchilar. Alo? Yaxshimisiz qizim? Salom. O'g'lim, sizlar haqingizda shunaqa ko'p gapiradiki, xuddi sizlar bilan birga yashayotgandek bo'laman. O'zlari ham oilamiz a'zosidek bo'lib qoldilar. Jonilarga ham tegib ketgandir, ha? Qizim, Sergey deb har yili qaynona keliniga yuboradigan narsalarni aytishadi. Shirinliklar. Pista bodom. Bosh oyoq sarpo. Hamda ezgu tilaklar. Men sizga shularni yuboraman. Qaynonamdan deb qabul qilasiz. Mayli qizim. Yaxshi qoling. Xayr. Nega shunday bo'larkan?
Ba'zan begonalar xuddi qondoshdek tuyuladi. Rahmat. Rahmat. Ba'zan esa qondoshlar xuddi begonalardek yashashadi. To'g'risini aytsam, bugun men ham roza tutdim. Rostammi? Ha. Kim uchun? U yerda nima bo'lyapti? Bu yerda bo'lmayotgan narsa. Yaxshi. Sen roza tutdingmi? Men uchun, ha? Nimaga? Men sen uchun kimman? Qo'y bo'g'irsoq. Nega akang bilan kinoyinga kimligingni aytishga qo'rqasan u? Men oldimda o'zingni sherdek tutasan. Qo'limni qo'yib yubor. Nega qo'lini ushlab oldi? Qo'limni qo'yib yuboring. Mana qo'yib yubordim. Agar aytsam-chi? Bugun hammani oldida kimligimni aytaman. Sen nima qilasan? Qani gapir. Ayta olmaysan. Yuragingda u bermaydi. Aytsam-chi? Unda men hammaning oldida senga dil izhor qilaman. Yaxshi. Bo'pti. Bu shartim. Faqat keyin afsuslanib yurma. Meni tashvishimni qilma. Bir narsadangina cho'chiyman. Ey xudoyim, tush ko'rayotgan bo'lmaydi. Qanaqa tush? Axir ba'zi birovlar ilgari baqaloq edi-da. O'zingga shukr, Rabbim. Ajab juftlik yaratding. Qanaqa juftlik? Jimsa ishchi. Payor pabiku. Yo Rab, alhamdulillah. Ko'zlar quvonchga to'lsin. Akam u kennoyimga bu baxt muborak bo'lsin. Qadim udum hurmati baxtdan etmagil judo. Ularni panohingda o'zing asragin, Xudo. Sabr asmo se padi hai jag me dil se dil ki sagai. Wah wah Ram ji. जोड़ी क्या बनाई भैया और भाभी को बधाई हो बधाई वाह वाह राम जी जोड़ी क्या बनाई वही वही नो क्या पियोग Gap yok. Endi sen. Bilak uzuklar aytsin. O'zim kuylayin yoki sening vafodoringman. Hayot ekanman toki. Bilak uzuklar aytsin. O'zim kuylayin yoki men vafodor yoringman hayot ekanman toki tere bin jiyona yolagda met mar gaya lecha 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 sonia lecha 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 चूड़िया
ਸਜਣਾ ਤੇਰ ਬਿਨ ਜਿਉ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਸੋਣੀਏ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਦਿਲ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਬਲੇ ਗੁਜ਼ਗੀਂ ਆਇਤਸਨ ਉਜ਼ਮ ਕੁਲੇਇਨ ਯਾ ਕੀ ਮੈਂ ਖਮ ਸੇਨੀ ਯਾਰਿੰਗਮਨ ਹਯਾਤ ਇਕਮਨ ਤਾਕੀ ਤੁਨਲਰ ਆਇਲਨਰ ਫਕਤ ਸੇਨਿੰਗ ਇਸਮਿੰਗ ਦਿਲਮਦਾ ਸੇਨਸਿਜ਼ ਯਸ਼ੈ ਓਲਮਸਮਨ ਸੇਵਗਿੰਗ ਦੋਇਮ ਦਿਲਮਦਾ ਆਇ ਉਜ਼ਰਾ ਯੁਲਦਿਸ ਗੋਯਾ ਖਾਲਿੰਗੇ ਜਾਨਮ ਫਦਾ का लश्कारा ऐसे चमके जैसे चमके चांद के पास सितारा बोले चूड़िया बोले कंगना हाय मैं हो गया तेरा साजना तेरे बिन जियो नहीं लगता मैं ते मर जावा ले जा ले जा सोनिए ले जा ले जा दिल ले जा ले जा वो कोंगरोकलर दोहिम जरेंगलेसिन सेन उचुन अजीजम गेपलरिमगे कुलाक सोल मेनि चुन बला युजिगिन आइतसन O'zim kuylayin yoki seni sevaman jonim hayot ekanman toki doim yorim bo'lib qol yurakdan chuqur joy ol apni mang suhagan ho sang hamesha sajan ho Qadar go'zalsan, mening yorim bo'larsan. Qaddingni ko'rib go'yo, oy ham senga mahliyo. Aisa suhana tera, chand bhi hai deewana tera. Yolg'on o'zingga silo, balki yulduzlardir yo. Chin dildan tilagim shul, yoring bilan o'yna kul. Tilagim bir umrga, birga bo'linglar birga. Sara jivan saath mein. Bole chudiya. Bila guzuging aytsin, o'zim kuylayin yoki men seni sevarman yor, hayot ekanman toki. Seni sevaman yorim. Sen hayotim, sen borim. Birga bo'laylik har dam, xoh shodlik, xoh g'am. La ja la ja, soniye la ja la ja. Billa ja la ja. A ja hiri e. Jahiriye Oh,
ketmaydi. Baravar aytinglar-chi, yo'q deb. Yo'q! Bu boshqa gap. Qo'ling jinniroq o'xshaydi. Bilaman. Sen ham shunaqasan. Boshidan boshlaymiz. 1 2 3 Jinni oyi. Bechora bolam g'irt ingizga o'xshab ketyapti. Yo'q, vahima qilma. Ba'zan Hindistonda yashaganimiz ma'qul edi deb o'ylab qolaman. Ha. Men eshitib ketdi bo'lgan qo'shiqlarni o'g'lim ham eshitib ulg'aysa qani edi. Lekin iloji qancha? Kecha meni oyi demay, mami desa bo'ladimi? Tashvishlanma, Anjali. Qaysi tilda gapirmasin, sen bergan tarbiya qoladi. Shunaqa deysiz, u ta'siri bor-da. Mami! Ko'rdinglarmi? Mami! Ketyapman! Angliyani sutini ichyapti-da. Jinni oyi. Ayting-chi, amma. Yo'q, xola. Bolalar nima qilishyapti? Krishina maktabida tadbir bo'lar ekan. O'shanga tayyorgarlik ko'rishyapti. Biz hammamiz bormoqchimiz. Sen ham borasanmi, o'g'lim? Albatta. Men hozir. Tadbir. Ana xolos, endi nima qilaman? Qani bir urinib ko'raylik-chi. Xo'sh. Ye, nima qilyapsiz, xola? Men o'zim. Qo'ysangiz-chi, xola? Qo'ying, xolajon. Men o'zim, o'zim. Amma. Bolam. Bola jonim. Bilgan edim. Yuragim sezgandi. Senligingni sezgan edi. Kap ketdi bo'lib ketibsan-ku, o'g'lim. Xolaga ham aytmadinga. Nega yashirding bolaginam? Nega yashirding? Anjiliga aytgandim. Meni yuragim yanglishishi mumkin emas, bolajonim. Bolaginam. O'zimni rohanim. O'zim o'rgilay sendan. Xolaginang o'rgilsin. Anjili, qara. Axir o'g'lim ketdi. Bu meni rohanim. O'zimni rohanim. Anjali! Qayerdasan? Mashinani kalit qani? Xolajon. Ketyapman. Axir. Eh. Ketyapman. Hozir. Marhamat, mehmonlar, o'tinglar. Ha, Raychanlar. Mister va Miss Raychan. Saida xonim va sevimli Miss. Ma'zur tutasiz. Bu kishi kim? Bu oilamiz a'zosi. Ha, oilamiz a'zosi. Yuringlar. Ob, qayerda qoldingiz? Uzr, kechirasiz. Halol bermaysiz, o'tiravering. Yo'q, amakira. Mana bu stol. Yura qolinglar. Keling. Bizni stol? Shu yerda o'tiramizmi? Qarang, xola, bizni doim oxirga o'tkazib qo'yishadi. Qo'shnimiz oldinda, biz esa orqada. Bu insofdan emas. Qizim. Shoshmang, xola. Direktorni topib ta'zirini beraman. Siz o'zingizni bos, hamma joy ham bir. Shovqin ko'tarildi, demak, Miss Raychan keldi. Salom. Yaxshimisizlar? Siz ham shu yerdami deysiz? Bu sizning stolingizmi? Ha, bizni stol, Miss Sprightly. Meniki esa oldinda, sahnaga yaqin. Juda ham yaxshi. Ko'rdingizmi, jig'imizga tegish uchun ata shunday deyapti. Diqqat, xonimlar va janoblar, iltimos, joylaringizga o'ting. O'tirishimiz iltimos qilinyapti. Men ketdim joyimga. Joyingiz qayerdaligini bilasiz, bora qoling endi, sekinroq o'tiring, tag'in stol sinib ketmasin. Yaxshi qoling. Yaxshi. Xo'p. O'tiramizmi? Xonimlar va janoblar, xush kelibsizlar. Bugun o'quv yilining so'nggi kuni. Gap bunda, qopajon. Atrofdagilar shikoyat qilishyapti. O'tgan yili ham mana o'zingizga qaratgandingiz.
Krishna sahnaga chiqdi degani baqir chaqir qilish kerak degani emas. O'zingiz bosib o'tiring. Hoy, menga aql o'rgatma. Inglizlarda farqing qolmapti. Menimcha bo'ling. Sekinroq. O'g'lim sahnaga chiqadi-yu bir marta hushtak chalolmaymanmi? Bir marta. Yo'q, seni kerak yo'q. Bir marta. Hozir 4-sinf o'quvchilari Krishna Raychan boshchiligida qo'shiq ijro etishadi. Krishi! Sharmanda bo'ldik. Krishi! Bo'ldi, jim o'tir. Krishi! Bo'ldi. O'g'limni shiringida bo'lib turishini qarang. Quyib qo'ygandek o'zingizni. Nima sanim? Assalom. Ey, xudo, o'g'limni o'z panohingda asra. Ey, o'g'ling qo'shiq aytmoqchi, urushga ketayotgani yo'q. Ey. Ey, nima ey? Bu qo'shiq sizga bag'ishlanadi, oyi. O'zimni o'g'ilginam, erkatoyim. Bizni. Ayta qol inglizcha qo'shig'ingni. Janagana mana atinayak jaya he Bharat bhagya vidhata Punjab Sindh Gujarat Maratha Pravida Utkal Bhanga Vindhya Himachal Yamuna Ganga Utchal Jaladita Ranga Tava Shubha Name Jage Tava Shubha Ashish Maage Kaye Tava Jaya Sen ishingmi? Rahmat. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi tadbirimiz qahramoni. Kechirasiz, bir daqiqaga mumkinmi? Ha, bemalol. Barakalla, Krishi. Juda zo'r chiqdi. Rahmat, xola. Xola dema meni. Yoshim katta yo'shab qoladi. Rostini ayt. Ozgina bo'lsa ham hayajonlandingmi? Ozgina. Lekin bir gap o'rgatishgandi, umuman hayajonlanmadim. Rostana? Nima gap ekan? Hozir. Hayotda biror maqsadni ko'zlab unga erishmoqchi bo'lsang, orzuingga yetmoqchi bo'lsang, qalbingga quloq sol, javob topa olmasang. Ko'zingni yumginda, ota-onangni ko'z oldingga keltir. Shunda qiyinchiliklarni osongina yengib o'tib, maqsadingga albatta yetishasan. G'alaba seniki bo'ladi. Faqat seniki. Faqat seniki. Oh, dono so'zlar. Kim o'rgatdi? Dadangmi? Yo'q, anova. Kabhi khushi, kabhi gham Na juda honge hum Kabhi khushi, kabhi gham
Oyimni ehtiyot qildingmi? Kriket jamoasiga a'zo bo'ldingmi? Barakalla. Menga qara. Qara qilib shunchalik ozding-a? Ha, uka. Uka jonim. Nega yashirding? Nega? Gapir deyapman senga. Gapirsang-chi. Nega? Uyga qayting, aka. İltimos, uyga qayting. O'tinaman, aka. Dadam yubordilami seni? Ha. Rohan, endi meni uyim ham, oilam ham shu yerda. Bu meni dunyoyim. Sen aytayotgan uy esa hech qachon meniki bo'lmagan. Bo'lmaydi ham. O'zing ketaver. Ketaver, xo'pmi? Xayriyatki, mana diydoringni ham ko'rdim. Endi uyga keta qol. Bor, uyga ketaver. Esizdami, aka? Bolaligimda doim oyim meni sendan ko'proq yaxshi ko'radilar derdingiz. Shu gapingiz sira ham yoqmasdi. Jahlim chiqardi. Lekin endi tushundim. To'g'ri aytgan ekansiz. Oyim mendan ko'ra ko'proq sizni yaxshi ko'rar ekanlar. Bilaman. Juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Bir umr shunday bo'lib qoladi. Bir umr shunday bo'lib qoladi, aka. Bilaman. Dadam gaplarini hali ham unutmabdilar. Uyga qaytmasalar kerak. Boradilar, Ruhan. Albatta boradilar. Ularni yaxshi bilaman. Bir iloj topib ularni ota-onang bilan uchrashtir. Yo'lini top. Bu faqat seni qo'lingdan keladi. Salom, dada. Ha, Rohan. Ishlaring qalay? Dada, g'alati voqea ro'y berdi. Kecha tush ko'ribman deng. Siz bilan oyim menga surpriz qilish uchun Londonga kelganmishsizlar. Rostdanmi? Keyinchi? Keyin nima bo'lardi? Birdan soat jiringlab uyg'otib yubordi. Qiziq. Surpriz qilaman deb shundan shunga kelib yurmaysizlar-u? To'g'rimi, dada? Ha, to'g'ri. Rohan! Ha, ha, hozir, hozir. Dada, keyinroq qo'ng'iroq qilarman. Aytmoqchi, men sizni yaxshi ko'raman. Sizni juda ham sog'indim. Xayr. Mayli, o'g'lim. Xayr. Bo'ldi. Dada, yaxshimisiz? Uydagilar tinchmi? Qani, topchi, biz qayerdamiz? Qayerda sizlar? Londonda. Londonda? Nahotki, dada, ishongim kelmaydi. O'g'limni tushini ro'yobga chiqara olmasam, nima qilib yuribman? Qo'yilman sizga, dada. O'zing qayerdasan? Seni ko'rgim kelyapti. Shoshmang, dada. Ko'rishmaganimizga yamancha bo'ldi. Ko'rmana berishingizga to'g'ri keladi. Ko'rmana? Men axir hozirgina... Unda soat 5 da moviy suv do'konida ko'rishamiz. Aytchi, ko'rmanaga nima olay? Menga kerak narsa o'sha yerda bo'ladi. Moviy suv do'konida? Ha, ha, ha. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. O'zim keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Yaxshi dam ol. Bu narsa sotib olamizmi? Haligi biror nima mo'ljaling bormi? Yo'q degin. Unda o'zim do'konni ko'raychi.
nimalar bo'lyapti? Nima bo'lardi? Chekni topolmayman. Nimani chekini? Ko'ylakni qaytarib bermoqchi edim. Qaytarib berar ekansan, sotib olinma qilarding, hindistonliklar. Hoy dada, Hindiston bizning vatanimiz. Shunday moyi? Bir ekan o'zim ko'rdim. Salom, mina Agar yana bir marta so'rashsa, o'zidan ko'rsin. Nega menga gapirasiz? Men o'rgatibman. Kechirasan. Bag'rimga bo'sayin. Yashiray ko'zlarimga. Taqdirdan qochib bo'lmas. Quloq os so'zlarimga. Dil yig'lar, ko'zimda nam. Ichim tirnar g'am, alam. Birga bo'laylik, bolam. Xoh shodlik, xoh g'am. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Suniy, shoshmang. Suniy, menga qarang. Thank you.
Demek. Menga yolg'on gapiribsan-da. Ha dada. Yolg'on gapirdim. Rost gapirib nimaga ham erishardim? Siz o'z shoningizni haqiqatdan ustun qo'yasiz. Rohan. Nega unday qildingiz bo'lmasa? Mushtipar onani o'g'lidan judo qilgan. Akani ukadan ajratib yuborgan. Otani esa o'g'lidan. U meni o'g'lim emas. Uni o'g'lim deb tan olmayman. Farzandlik burchini ado etdim u. Yo'q. Ado etganlar. Farzandlik burchlarini hamisha ado etganlar. Ozgina beandishalik demasangiz, sevib qolganlar. Shuni xato deb hisoblasangiz nachora. Lekin o'z farzandini xatosini kechirish otalik burchi emasmi? Siz esa ularni jazolashga o'tdingiz. Bu qanday jazo bo'ldi, dada? Qanday jazo bu? Ko'zimga qarab, akang ketganiga afsus chekmayman deb aytingchi. Uni sog'inmayman deb aytingchi. Uni yaxshi ko'rmayman deb aytingchi. Ayting, dada. Ayting. Men uni yaxshi ko'rmayman. Mutlaqo yaxshi ko'rmayman. Eshitinga, bo'ldi. Bas. Xudo sizga hayotda hamma narsani ato etgan. Hamma narsani. Lekin qalb ham bergan edi. O'shig'ir. Bertamiz. Yash ko'rarkansiz. Juda yaxshi ko'rarkansiz akamni. Juda ham. Savolimga javob oldim. Ularni yaxshi ko'rarkansiz. Uyga qaytaylik, Rahul. Bo'ldi, endi qaytaylik. Bu yer vatanimiz emas. Odamlar ham begona. Bu yerda uyli joyli bo'ldik. Lekin xayolimizga ham keltirmabmiz. Ona duosi. Otaning oq fotihasi bo'lmasa, uy joy tatimas ekan. Uyga qaytaylik, Rahul. Oyim bilan dadam ham shu yerdalar. Nima bo'lgandi ham? Ular bizdan katta. Ko'pni ko'rishgan, Rahul. Xafa bo'lishsa nima bo'pti? Kechirim so'raymiz. Biz ularsiz qanchalik qiynalgan bo'lsak, ular ham bizsiz shunchalik qiynalishgan. O'tinaman, uyga qaytaylik, Rahul. Xo'p, deng qayta qolaylik. Sen tushunmaysan. Bir yetimni boshini silab, so'ng begona deyish. Buni qanchalik og'irligini sen tushunmaysan. To'g'ri. Ular meni tarbiyalab, voyaga yetkazishgan. Lekin baribir dilimni og'ritishga haqlari yo'q edi. Ularga xabar qilishingiz kerak. Eshitaman. Yash. Yes.
Yash. Ular vasiyat qilgandilar. O'lsam jasadimni Rahul kuydirsin deb. Yana biroz kutaylik. U albatta keladi. Biz hech kimni kutmaymiz. Rohan. Rahul bilan Anjeli ketishyapti. Ertaga o'sha yerning o'zidan jo'nashar ekan. Uyiga ham kelishmadi. Siz ularga aytishlaricha hind ayollari o'z erlariga ma'budga sig'ingandek sig'inishar ekan. Erini gapi ular uchun qonun ekan. Rahulni siz uyga olib keldingiz. To'g'ri. O'z farzandingizdek boqib katta qildingiz. Balla, u oilamiz a'zosiga aylandi. Hayotimiz mazmuniga aylandi. Yashang. Barakalla. Keyin esa u bizni tashlab ketdi. Siz tufayli. Uni siz haydab yubordingiz. Bu zulüm edi. Bir onani o'z o'g'lidan ayirdingiz. Bu gunoh edi. Oilamizga putur yetdi. Bu tanazzul edi. Men erimni ma'budlardek ko'rar edim. Lekin ma'budlar yanglishmaydi. Demak, men erim ma'bud emas. Faqat er. Erim gunohkor. Gunohkor. Nandini. Erim gunohkor. Yaptımız. Günahkar. Akecan. Siz uydan ketgan kundan boshlab onam qaytishingizni xudodan so'rab yashadilar. Qayta ko'rish umidida ayriliq azobiga bardosh berdilar. Ular haqqi o'tinaman aka. Bir martagina uyga boring.
atigi bir marta aka. Bir kunga bo'lsa ham. Bir lahzaga bo'lsa ham. Lekin noyim, oilamiz kelini ekanliklarini his qilsinlar. Bunga ularni haqlari bor. Oyim 10 yil tikilib charchamagan suratga bir bor soyangiz tushsin. Boshqa hech narsa kerak emas. Yolvoraman akajon. Atigi bir marta boring. Keyin mayli qaytib ketavering. Hech kim yo'lingizni to'smaydi. O'sha kun, o'sha lahzalar. Onamizni qalblariga abadiy muhrlanib qoladi. Keyin onamiz bir umr o'sha munis lahzalar xotirasi bilan yashaydilar. Nahotki ularga shuni ham ravo ko'rmasangiz. کیا بے بسی ہے یہ کیا مجبوریاں ہم پاس ہیں پھر بھی کتنی ہیں دوریاں
Meni so'zlarimni yuragingga shunchalik og'ir olibsan-ki, uydan ketganingdan keyin loqal bir marta bo'lsa ham bizni yo'qlamading, o'g'lim. Qaytishimni istamasangiz, qaysi yuz bilan qaytaman, dada? Uyga qayt deb aytishim shartmi-da? Yoshimni, otang ekanligimni hurmati yo'qmi, o'g'lim? Siz meni yomon ko'rib qoldingiz. Endi hech qachon kechirmaysiz deb o'ylagandim. Shunday deb o'ylashga qanday jur'at qilding? Men seni shu xonadonga o'z qo'llarim bilan ko'tarib olib kirganman. Ilk bor mana shu xonadon ostonasidan o'zim olib o'tganman. Qanday jur'at qilding? Meni yaxshi ko'rmaysiz deb o'ylagandim, dada. Men seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Jonimdan ortiq ko'raman. Faqat buni senga ochiq aytolmagandim. Shu 10 yil davomida sira ko'z oldimdan ketmading. Seni bag'rimga bosib, jonimdan ortiq ko'raman deb aytish istagi bir daqiqa bo'lsin, dilimni tark etgan yo'q, bolam. Men senga bo'lgan mehrimni baralla aytolmaganman, xolos. Kattalarning jahli ularning muhabbati inikosidir, o'g'lim. Sen hammasini yuragingga yaqin olib, uydan chiqib ketding. Nega meni chaqirmadingiz? Darhol kelgan bo'lardim. Nima bo'lsa ham qaytib kelishim shart edi. Nega kelmading? Nega kelmading? Bu yer seni uying-ku. Sen oilamizni to'ng'ich farzandisan. Meni dilbandim, jigarbandimsan. O'g'lim. Men endi qarib qoldim. Ha, qarib qoldim. Kech bo'lsa ham. Dada. Kechir meni. Dada. Kechir, bolam. O'tilib so'rayman, kechir. Dadajon. Kechir. Dada. Kechir. Dada. Yonimga kel, o'g'lim. Ha. Hayotda shunday damlar bo'ladiki, yoshlar kattalarga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Men bir vaqtlar aka-ukani bir-biridan ajratib yuborgandim. O'tilaman sendan. Agar kechira olsang, kechir meni. Dada. Kechir. Dadajon. Ikkovinglar ham kechiringlar, bolalarim. Dada. Dada. Dadajon.